yaşınız kaç? Balasının gelip kızına kızın okuluz gibi dedi. Benim asıl cerrahımı aydım. Asıl da aydım. Kili, bana şu zaten. Bu uzman iki hastası, Başkent'te Hatice Süleyman Manoğlu'da ekspertize var. Avaz, namunaların bile tekşerek yer. Doğru. Bunu korkuş gelin mi aslında? Korksa doğru ilişkin. Yakında yan kanca müracaatlar buldum. Şu mektepke kirgesiz masalası bulacak. Bu hak değil, köpüler hakla olan. Yani nasıl getirdim? Oturuşum kerak. Men haqiqiy o'zim bilim bersam, 18 yil ish stajiga ega bo'lsam, men ham katta rahbarning qizi bo'lganman. Biz masalan menga bu narsadan qo'rqmayman. Chunki men haqiqat qaror topish uchun kurashaman oxirigacha. Haqiqat egiladi, bu keladi, lekin hech qachon sinmaydi. Bunga o'xshagan boshqa o'quvchilar bor, lekin ularni haligi bo'yicha mana qarab qo'llab-quvvatlayotgan bo'lgan hozir paytda bo'lgan o'quvchilar bor. Men sizga hozir bitta ma'lumotni yana yetkazaman. Biz mana shu direktorni qilayotgan nohaqliklari, direktorimiz Elmira Kabulovani qilayotgan nohaqliklari bo'yicha biz boshqarma boshlig'iga ishonmadik-da. Bir necha marotaba Xalq ta'limi vazirligiga ariza bilan chiqdim. Men bilan olib kelganman, isbot sifatida sizga taqdim qilaman. Shu qarang, Xalq ta'limiga vazirligi ketyapti-da. Mana keyin qarang, prokuratura tomonidan taqdimnoma kiritildi. Qonunbuzarlik haqida direktorga nisbatan, I. Kabulovaga nisbatan. Ichki ishlardan taqdimnoma kiritildi. Jinoyat ishlari bo'yicha. Aniqlanmagan bo'lsa-da kiritildi taqdimnoma. Lekin shu taqdimnomalarga nisbatan viloyat xalq ta'lim boshqarmasi Hamro Bektemirov hech qanday jazo bermay, qat'iy ogohlantirish bilan cheklanib qolyapti. Bizga biz shunday fikr keldi bizga. Nima? Demakki, manfaatdorlik bor. Qanday deb korrupsiya bor. Nima uchun shuncha qonunbuzarlikni qilyapti-yu, unga hech qanday chora ko'rmayapti? Bizdek oddiy xalq haqiqatni gaplagani uchun ishdan bo'shatyapti, yana ishga qaytyapmiz, qaysan beryapti, yana sudga orqali chiqyapmiz. Bu nima degan gap? Mana shularni haqqoniy ko'rsatishingiz. Keyin Xalq ta'lim vazirligiga xat yuborsak, Xalq ta'lim vazirligi yana boshqarma boshlig'iga javobni yuboryapti. Qarang. Boshqarma boshlig'iga chora ko'rishingizni so'raymiz. Direktorni qo'llayapti desak, Hamro Bektemirovni o'zi bizga hech qanday qonunbuzarlik aniqlanmadi deb o'zi qo'l qo'yib, ismi familiyasini yozib bizga xat javobi yuboryapti. Bu mantiqqa to'g'ri kelmaydi degan narsa. O'zingiz o'ylab ko'ring. Biz uni ustidan chora ko'rish haqida vazirlikka murojaat qilsak, vazirlik unga yuboryapti Xorazmga bir necha marotaba. Hozir men sizga hamma narsani isbotlab beraman. Men haqiqiy hujjatlar bilan Xorazmdan 2000 km yo'l bosib kelganman. Shuni aytmoqchiman, haqiqiy yoritishingizni so'rardim. Hech qayerini qirqmasdan haqiqiy ko'rsatishingizni istardim. Mana qarang. Endi shu rahbarga nisbatan haqiqiy chora ko'rishlarini so'rardim. Ya'ni rahbarimizga. Chunki qo'llashyapti. Haqiqiy o'qituvchilar, haqiqiy bilim o'qituvchilar qolib, nima uchun laganbardorlar, nima uchun qandaydir manfaatdorlik egasiga bilimi yo'q, saviyasiz insonlar yuqoriga ko'tarilyapti. Qani haqiqat ta'limda? Agar ta'limda shunaqa nohaqlik bo'ladigan bo'lsa, hech qachon O'zbekiston gullab yashnamaydi. Men buni aniq bilaman. Chunki shunday korrupsiya rivojlanar ekan, xalq ta'limiga xiyonat qilinar ekan. Bu ham ta'limga xiyonat, ham prezidentimga xiyonat deb o'ylayman. Chunki yaqinda ham selektorda prezidentimiz o'qituvchigini azoblagan, mani azoblagan bo'ladi dedilar. Men shu gaplarni hurmat qilaman. Qani, men prezidentimdan ham so'rardim. Mana shu aytayotgan har bir so'zimga dalil mendan talab qilsin. Men dalillarni beray. O'qituvchining o'quvchilari har doim respublikalarda faqat birinchi, ikkinchi o'rinlar oladi olimpiadada. Lekin shu o'quvchidan yo'lakda viloyat xalq ta'lim boshqarmasi tomonidan o'tmayapti deya pora so'rayapti. Buni isbotlovchi hozir disktni ham taqdim qilaman sizga. So'rayaptiki, biz shuni nimaga taqdim qildik? Tadbir o'tkazildi. Tadbir davomida mana tadbir bizga qonunga tushmayapti-da shu paytda. Sabab tadbir bir ariza tushgan kuni boshlanishi kerak ekan. Ular bizga 2 kun o'tgandan keyin arizani ko'rib chiqishini aytdi-da. Endi ogohlantirilganmi oldindan, lekin qarang, baribir Alloh bor. Hamma narsani joyiga qo'yadi. Men bunga ishonaman. Tadbir davomida o'qituvchi ham o'zini zapisini qo'yapti, departament ham o'zini zapis ketyapti. Albina Renatovna, нет, уже деньги не надо мне. Уже время прошло, да? O'zini pulni so'raganini isbotlayapti. Masalan aytishi mumkin edi, qanaqa pul? Men qachon sizdan pul so'radim demadi. Pulni so'raganini isbotladi, lekin haqiqatda pulni olmaganligi sababli jinoyat qo'zg'atishga sabab bo'lmadi. Shuning bo'yicha taqdimnoma kiritildi ichki ishlar tomonidan. Shu taqdimnomaga nisbatan ham hech qanday chora ko'rilmadi. Xalq ta'limi bor. Viloyat xalq ta'limi boshqarmasi Hamro Bektemirov qat'iy ogohlantirish bilan. Qanday jazo bormi shunaqa qat'iy ogohlantirish degan? Hayson bo'lishi mumkin 30%, lekin shunaqa korrupsiya bo'lgan joyda menimcha hayfsan ham 30% oylik emas. Sirasi bunday rahbarlarni ishdan olish kerak deb o'ylayman. Ishdan olib, ustidan jinoyat yo'q. Yo'q, bo'yni yopdi-ku, ana biz biznal уже. Да, у нас записи. Да, записи. Просто biz oldindan aytgan, olmayman men pora. Нет, все уже, не надо мне, время прошло деген. Все, уже so'raganini tasdiqlayman. Lekin olmaganligi uchun viloyat prokuraturasi jinoyat ish qo'zg'atgan. Zayevleniye yozilganmidi? Yozilgan. Ha, yozilgandan keyingisi o'tmaydi lekin. Ha, yo'q, o'tmaydi. Qarang, zayevleniye yozilgan kuni emas,
tadbir. Oradan 2 gün o'tib bo'ldi. Farqi yo'q, bir oydan keyin ham bo'laveradi. Yo'q, lekin qonunda material yig'ishadi. Yo'q, qonunda shu zaylinga tushgan kuni bo'lish kerak ekan. Mana ham qarindosh. Albatta, albatta gapingiz to'g'ri. Chunki u yig'ib kelganlarda deb o'ylaysiz. Tadbirda ishtirok etganman. Mana zaylinga tushgan. Abdurizzam 2012 yili Olmazor tumanidagi 24-chi bemor tibbiy uyiga zapos bo'lib ishga kirgan. O'tgan soqliqlari ish faoliyatimda shu qator kamchiliklarni ko'rdimki, o'tgan maktab o'sha yerda mehribonlik uyini remont qilish bo'yicha smetalar tuzildi. Smetalar tartibini o'zida direktor, men, buxgalteriya o'tirib tuzdik. O'sha yerda iloji bo'lsa maksimal qilib chiqarish kerak bo'lgan ekan shekilli. Shunda 350 million yarim obyektni, keyin qolgan yana anaqalar uchun 450 million deb hisoblandi. Yani 57 milyon kompyuter başka cihazlarda kursatılındı. Şunlara kol koydum. Lekin bize de işin akı yenge kompyuterler 20 tası ki geldi de ma rayonuna borganımda bize de yok bu dedim. Yok kol koyuşuz gereği dedi. Ben kol koyamıyım. Yok bu kompyuter bize de. Bu proves 1, proves 2 ile durdu. Garajda bize de yatıttı. 30-40 yıla vardı bu eski kompyuterler dese. Ya bize de unda to'g'ri kelmasakansiz ishdan haydaymiz sizni unda deyishdi. Ketma-ket kurugla kelib tekshirishdi. Pajar holatlari ham juda chatoq edi. Bu yerda pajar ishlanganini o'zi chirayotgan edi. Mendan avvalam nechta odamlar ishlagan bo'lsa, ularda ham hammasi chirayotgan bo'lgan. Endi ularga ham bir qism berib jo'natib olish kerak bo'ladigan tizilma edi pajarniklar ham. Ana o'shandan ketadi. Agar o'sha qanaqasini bermasa, demak, yoki jo bo'lmasa rezultat uchun shtraf qilib berish kerak. Rezultat uchun o'shanda shtraf qilib berildi. Direktor uchun u shtraf qilinadigan bo'lsa 5 barobar katta minimal oylikda ekan. O'shanda direktor mendan iltimos qildilar, o'zim pulni beraman. Shtrafni sizga yozib qo'ysa, siz pul qo'yib bera qoling. Mayli dedim, o'shanda qo'l qo'yib berdilar, keyin pulni berdilar, o'sha ishtirofi borib, ikkitasiga to'lab kelganman o'shanda. Quruqlar ham tekshirdi, o'shanda ham ko'rdim ahvolni. Smetaga ajratilgan pullar o'zi rayongacha ham yetib kelgani yo'q. Umuman bardak ekanligini ko'rdim. Milliardlarga yaqin summalar ketib bo'lar ekanki shunchalik. Bu qaysi yillarda bo'lgan? Bu 2012 yilda bo'lgan. Smeta tuzish tizimichi hozir ham pashta shunaqa yetarli o'zgartirilmagan. Smetada ko'rsatilayotgan narxlar, mana masalan oddiy kran 1000 so'm bo'ladigan bo'lsa, pechisleniyada eng различный синяда eng yuqori синялarni ko'rsatishadi narxlar. 5000 qilib masalan. Qarab turibsizki, bu yerda optim olgandagi boshqa sinya, различный синяда juda katta o'zgarishlar bo'lib, shuni o'zida juda katta anaqalik ketadi. Byudjet pullarini talon-taroj qilishdan boshqa narsa emas. Bu siz yetimxona haqida gapiryapsiz. Bu yetimxona. Yetimxona haqida gapiryapsiz. Hozirgi holat bo'yicha sizda aniq ma'lumotlar bormi? Hozirgi taxminiy maktablarda ham ko'rayotganda, maktablarda kapital remontlarda ham ko'rsatilayotgan smetalari bor. Smetalarni yutib olishadi kimlar? Lekin u yerda kelgan yollanma ishchilarni olib kelib ishlatishadi. Smetada belgilangan o'sha naqdiga mahsulot bo'lmaydi. Buni tekshiradigan tuzilmani o'zi yo'q. O'sha smetaga to'g'ri kelmayotganini, o'sha naqdaligini. Chunki razniy sinada ko'rsatilgan bo'ladi shekilli, smetadagi narxlarni ko'rib, men o'zim bir joyda ko'rdim, men uni aytolmayman hali. Smeta narxlari katta-katta qilib ko'rsatilgan, boshqa albatta zo'tuzdan o'tin borib olib kelishadi, u narx butunlay boshqacha. Bitta savolda, nima uchun keldingiz bu yerga, Qobil do'stning sudiga? Men Qobil do'stni shu men xalq ta'lim tizimida tizimni yaxshilanishini xohlayman. Bola chaqalarimiz sistema obrazovani yaxshi bo'lishi kerak. Agar ta'lim tizimi to'g'ri bo'lmadigan bo'lsa, biz qul bo'lib o'taveramiz. Ha, chunki tizimdagi o'sha pullar o'sha xodimlarga yetib kelishi kerak. Xodimlarga ko'p pul yetib kelmaydi. O'sha premiyalar ajratiladi, bu pullar ajratiladi, lekin bu xodimlarga yetib kelmaydi. Mana shuni sunatchi ajri. Yetib kelmagandan keyin xodimlar o'z ustida ishlash anaqalari ozgina suslashadi, asabiylashadi, juda qiyin ahvolda qolishadi. Aha, hozir sudda siz qanaqadir guvoh sifatida qatnashmoqchimisiz yoki bo'lmasa shunday kuzatuvchi sifatida keldingizmi? Men kuzatuvchi sifatida ishtirok etmoqchiman.
siz ko'proq qaysi qabul do'st yoqlab turibmi yoki vazirlik tomonidan? Albatta qabul do'stdir. Chunki vazir vazirni bir tomondan quvvatlagan ishi, balki shu kamchiliklarni ko'rsatish uchun o'zi etolmagan bo'lsa, shuni qo'llayotgandir sud tizimini. Vazirni o'zi shuni xohlayotgandir, demak. Ya'ni ochiq berib, vazir bir o'zi tizim juda ham katta yevoradigan va juda qoyil, to'p-to'g'ri vazir shu tizimni yaxshilash uchun sudni ochib, ko'proq o'sha muammolar chiqib, shuni bartaraf qilish usullari to'g'risida ishlansin deb shunaqa qilgan bo'lsa kerak edi vazirni. Vazirni shu qilayotgan ishlari bo'lsa ana shu lekin biz mana bugun ham adashmasam vazirni hozir ko'rmayapmiz, o'tgan sudda ham ko'rmadik kelganini. Buni qanday baholash mumkin? Chunki vazirlik nomidan uni yurist ishtirok etishi mumkin. Ha. Bu vazirlik o'zi kelib ishtirok etishadi. Bu yerda asosan o'sha ko'tariladigan muammo, haqiqat, tafsilotlar ochilish shu masalalar turibdi. Bu vazir o'zini ishongan vakillari bo'yicha unga ishonib topshirganlar shu ishni qilyapti. Ha, bu o'sha tashkilot nomidan. Chunki vazir shaxs sifatida emas, vazir sifatida. Demak, tashkilotidan o'sha xodim ishtirok etishga haqli. Ha, bitta murojaatim bor. Men aytmoqchimanki, mana davlat tomonidan kanselyariya uchun pullar ajratiladi. Shu pullar qayerga ketyapti? Masalan, shularni alohida tekshirishlarini istardim. Masalan, bizda shahar xalq ta'limi nomiga nima pullar ajratiladi? Kanselyariyaga, ya'ni bo'lmasa maktablarni remont qilishga deydi, shularga pullar ajratiladi. Bu pullarni haqiqiy sarflanyaptimi yoki yo'qmi? Shularni ham haqiqiy tekshirishlarini istardim. Qonuniy chiqadi bularni hammasi. Chunki davlatning pulini yeyishga hech kimning haqqi yo'q. Chunki biz buning uchun halol, haqiqiy mehnat qilyapmiz. Nima uchun? Bu muammo, bu masalaga qachondan beri e'tibor qaratyapsiz? Qachondan beri ko'ryapsiz? Men bizga yangi direktor bo'ldi. Qabulg'a Ilmira Rustamovna, Xorazm viloyati Urganch shahri 28 son maktabi. Xorazmdan kelyapsiz? Xorazmdan keldim. Mana hujjatlarim bilan keldim. Hamma narsa shu sudda ishtirok etib, haqiqiy har bir gapirayotgan so'zimni isboti bilan olib keldim mana. Shuning uchun men bu nohaqliklarga qarshiman. Qabul Do'stovni har bir ta aytgan so'zini hurmat qilaman. Men aytganimdek, haqiqiy to'g'ri hozir mana bu boyagi Navoiydan kelganman, akamiz gapirganida xalq ta'limi vaziri qanday kamchiliklar borligini balki o'z ko'zi bilan ko'rmoqchidir. Balki o'zi haqiqiy ishlayotgandir, uning atrofidagilar balki haqiqiy vaziyatni ko'rsatib bera olmayotgandir. Masalan, Facebooklarda murojaat qilyapmiz, video murojaatlar qilinyapti. Nimaga shularga birontasiga e'tibor berilmadi? Aniq faktlar qilyapti, aniq faktlar tashlayapti. Birontasiga murojaat qilgan nima? Mana sudda bir jiddiy masala ko'rilyapti-da. Ya'ni Qobil Do'stov, mana shu xalq ta'lim vaziri yoki bo'lmasa shu qanaqadir yengil qarayotgan, masalaga oddiy qarayotgan odamlarni, mas'ul shaxslarni shu vatan xoini sifatida, ya'ni qattiq mana shunday nima deydi, ayblayapti-da, e'tibor qaratmayapti kelajagimiz bolalariga deyapti. Siz bunga qo'shilasizmi yo e'tirozingiz bormi? E'tirozim yo'q. Sabab men bu har bitta so'zni qo'llab-quvvatlayman, sabab bunga isbotlarim bor. Nima uchun xalq ta'limi haqiqatda chirib boryapti? Xalq mana shu ta'limga xiyonat bo'ladigan bo'lsa, bu xalq hech qachon gullab yashamaydi. Biz nima uchun hozirgi kunda Al-Biruniylar, Al-Xorazmiylar chiqmayapti? Sabab ta'limda xiyonat ko'p, ta'limda korrupsiya ko'p. Shuning uchun agar mana shu narsaga hurmatli Sherzod Shermatov chek qo'ysalar, menimcha kelajakda ajoyib Al-Biruniylar, Al-Xorazmiylar chiqadi degan umiddaman. Demak, Qobil Do'stovni barcha o'sha internetda keskin bildirilgan tanqidlarni qo'llab-quvvatlaymiz. Qo'llab-quvvatlayman. To'g'rimi? Qo'llab-quvvatlayman. Biz mana shuncha odam yozdi. Hammada kamera bor, hammada nariga kirib ketishdi-yu shu. Musul aka, shu sudga kiraman deb kelgan, bir soat oldinga, yarim soat oldinga, bir soat oldinga kelgan. Kim bilan kim kirib ketdi hozir? Ruxsat so'rash kerak. Kimdan ruxsat so'rash kerak? Bir soat oldin e'lon qilganmiz jurnalistlar kelgan. Ha? Ya, premier paketi yaptım.
Yerlerde kokuyla yapabilir. Nargilen kriz yaptı. Benim bir tane var. Şu adamdan ya ular nega uyadı? Askarını yap koyayım mı? Yok, alayım onu. Onu nima ge? Voy anaqa. Kunuzni nima uyadı alohida kirgizadi? Yo, alohida kirgizgan yo, mashdan kirdi holat. Mana shu yerdan kirib ketdi. Yo, okey. Ha? Mana shu yerdan. Bitta bo'lsa siz zapis bo'lasiz. Yo, nima uchun ular kirdi, boshqalar kirmaydi? Ketdi. Kiraveraylik. Nimaga? Hamma jurnalistga har xilmi? Kiraveraylik. O'ting, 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 o'ting. Boshqa sud. Sud yaqinda adashmasan. Boshqa sud. Sudni raisi shu. Sudni raisi. Yo'q, mana shu sudni olib borgan emas, boshqa sud. Yo'q, bu raislik qiluvchi. Bu yerda sudga sudni raisi bor. Raisi bor. Sudni raisi ikkilakka chiqib, "Man" dedi, vaqtida meni ogohlantirmabdilar. Yoshlar kanali nima uchun kirdi deganimda, yoshlar kanali ketdi. Biz hatto oldin dedilar. Sizga zayobga bergan, ariza bergan dedilar. Vaholanki, yoshlar kanalidan kelgan xabar o'zim juda yaxshi taniman. Lobardan so'raganda hech qanday dedilar. Shunda o'xshab kelib dedim, bu sud tomonida bo'lasizlar deb bizani kirgiz bor dedilar. Bunga ko'chmasak, qaytib chiqib, xarid qilib qo'ygan. Keyin aytdilarki, sizlar opajon, vohla aytmoqchilar dedilar. Men kechirasiz, mana axrana. Mana qorovulda turgan yigitlar, biz o'sha paytda aytgan edik desalar, ko'rib o'tiribman, menda video suyunadi. Yo'q, butun respublikadan kelib shu yerga yetib ketish kerak ekan. Video suyunadi, hammasi bor. Kunlarni bunday qilyapti. Sudni raisi bunday qilyapti. Menda sifat bor edi. Mana hozirdan ketyapti. Istisnoda sifat bor edi gaplar. Topolmaydi. Bunaqa qilyapti. Axramaga qarab. Sudim ketayotgan edi-a? Sudim ketayotgan edi deyaptilar. Sudni raisi qanday adolatni ta'minlashi mumkin bu sudni raisi? Sudni raisi. Mana shunaqa qilib yana sizlar kirib ketgandan keyin guvoh sifatida qo'limda mana faqat guvoh sifatida qolganimdan keyin yana qaytib chiqib kechirim so'rayaptilar. Men kechirim so'rayman. Yorg'ir, mana kechirim so'raganini yozib yubordingizmi ovozingiz? Hammasi bor. Kechirim so'raganlar uchun, kechirganimiz uchun, berib yubormaganimiz uchun mana bunaqa oqibat bo'lyapti. Bularni hech qachon kechirmaslik kerak. Hurmatli prezident, hech qachon sudlarni, sudlarni emas, mustaqil emas, sudyalarni kechirmaslik kerak. Xatoda yo'l qo'ygan xalq shuncha jurnalistni aldadi. Sudni raisi ya, sudni raisi. Mana kechirganimiz oqibatida mana bu yerda hozir Qobil Do'stovga nisbatan baribir psixologik ta'sir ko'ryapti. Sud bo'lmaydi, men qatnashmayman. Sizlar kameralarsiz. Matbuotsiz men qatnashmayman. Hozir nima deyapti? Nima deyapti? Kamerasiz kirsin, o'tirsin, ish olsin. Ovoz yo'q.
Ma kamera bu masada çünkü slaytlarda ma ko'rsatadigan faktlarni bor. O'shaning uchun sizlar kamerada olishingiz shart. Sababi yo'q ekan, faqat qo'qmayotgan ekan. Prezident yaqinda hal o'zidan sizlardan so'raydi. Sababı neydi de? Sababı ne? Hapsulu akır bıttı o babacığım. Sababı ne? Bitti şunu bilindir ki biz orçuklu islahatçı taraftarımız. Hiç karakta yanı olmayabiliriz. 100% video olabiliriz. 100% işte. Şunun için sababını bulmaktınız. Sababı ne? Devleti yüzü buluş gerekiyor. Bunun üçüncü tuttuk da duruyor. Prezidentimiz daha ne tuttuk? Yok, hiç kim karşılık bildirgeni yok. Mahzuzunlar Asosiy biz qirollar sudga deb biror asos keltirib keyin ketamiz-da. Sud protsessida ochiq, shaffof, marhamat, ommaviy axborot vositalari xodimlari kirib o'tirishingiz mumkin, lekin sud protsessini video tasvirga olish hamda yozib olishga ruxsat beriladi. Asos nima? Asos. Sud davom etsa-da, buni biz hammasini miyamizga yozib ololmaymiz-da. Shuning uchun qachon ovoz yozish kerak? Hoz tasvirga nima aloqasi bor hozir ovoz bilan? Mayli, bo'ldi, всё, давайте, foydachi o'tiramiz. Zaps yozamiz. Faqat ovoz. Bundan yaxshi emasmi? Hurmat ochib o'tgan gapingiz. Hamma olqishlar. Hamma olqishlar o'tgan gap videoni masalan. Mayli, olqishlar chiqama, lekin hozir ochiq bo'lsa, qanaqadir. Oliy sudda plenum qarorlari bo'lmasa ishlamaydi bu qarorlar. Shunga qaram. Ha, chiqib qolsa. Nima asos? Asos keltirishimiz kerak-da. Ha, nima nimasidan? Shani asos etsangiz bo'ldi. Eshitilmayapti. O'tgan safar nega ruxsat berdingiz? Protest ketdi. Ruxsat berdim. Lekin internet tarmoqlariga ham ham joylashtirmagan. O'shanchu masalaga. Ovoz yozib olamiz. Aha. Ana qaydi video tasvirlar o'chiradi. Bizga savolda o'tgan safar yo'q. Sud qanaqasida javob berdi? Yo'q, tushundim. Oxirgi siqada yo'q. Bu yoqdan qo'ysak, bu yoq uzatishimizda, bu yoqdan qo'ysak, bu yoq uzatishimizda. Bu yoqdan qo'ysak, bu yoq uzatishimizda. Yo'q. Bu yoqdan qo'ysak, bu yoq uzatishimizda. Kazar o'zbek tili borini ko'rsatamiz. Bu ne yazık olsa dedim. Zeynep Tumaslan adresi için yazık olsa dedim. Oğuz yazmamız. Bu da ne? Anakta kamerayla yutumuz. Bana gelişti. Yo yo, buldu buldu. Çıkıyla katkı yana kamerayla. Oğuz yazışı ki. Oğuz yazışı. Oğuz yazışı. Oğuz yazışı. Oğuz yazışı. Oğuz yazışı. Oğuz yazışı. Nasıl yoksa bunlar? Yok, olayım. Kamerayı zorlayın. Kamerayı zorlayın. Kamerayı zorlayın. Ağız yazın. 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 Şurada var. Burası bunu. Ağızını alak yazın. Ağız yazın. Ağız yazın. Ağız yazın. Ağız yazın. Yodan, lan. Sen kızın ya. Sizi durun. Ben mesela mesela tam koyuyor bittim böyle. Koyun koydum. Bu ne kadar
Talim kızımızda üzüksüz işledi. Ülkeyin dakikalarda ham mehtapını taşlak tutmayan var insan sıfatı da. Keçeyir, bana şu tartışmalarını, münazaralarını kurup kurup uzunca şimdi bir fikir payda buldu. Yani onun üstüge biz okuyucularla uzara geplaşıp kurup keçe prezident mektabı da. Bundan avval gittim ise Toshkent şehirdeki bazı okuyucularla uçlaşıp geplaşkenimizde. Hıdı şu münazara yüzasızdan ko'plab fikrlar bildirilayotganini, shu sud yuzasidan ko'plab fikrlar bildirilayotganini gapirib, o'zlarining fikrlarini aytish yo'lida gaplashib qoldik anchada, shu biz ham borsak, biz ham gapirsak bo'lardi degan fikrga keldik. To'g'risini aytsam, bekitmayman, men o'ziga borib turib, shu sudga bormoqchi edim mana, mana o'zim fikrimni aytmoqchi edim. Aslida shu yerda ketsam, o'sha sudga keldim. O'z fikrimni aytmoqchi edim deganda, farzandlarim aytishdi, nima kerak? Borasiz, o'zda hali yoziladi, Facebook'da chiqadi yoki boshqa joyda chiqadi. Uni tagida bir dunyo komment beriladi. Kommentda u jarayonning ichiga kiradimi, kirmaydimi juda ko'pchilik yozib tashlaydi, so'kib tashlaydi. Sizga shu kerak masalan bizga. Men to'xtayman dedim. Bu ta'lim jarayonining ichida katta bo'ldim. Otamam o'qituvchi bo'lganlar, mana o'zim o'qituvchiman. Shuncha yil ishladim. Uni achchig'ini ham, chuchugini ham totib ko'rdim, ko'rgandan keyin bo'layotgan ishlarni ko'rgandan keyin turib-turib hamma narsani qop-qoraga chiqarib qo'yish bu noo'rin.
nohaqlik bo'ladi. Shuning uchun ham yo'q gapirish kerak, bir axir aytish kerak, bu hamma ham gapirish huquqi bor bu degan fikrga keldim va taklif qilib o'sha aytilganda men boraman deb o'zim inisiativa ko'rsatdim, o'zimdan tashabbus chiqib keldim. Nega? Men Qobiljonning ko'plab chiqishlarini kuzatdim. Do'stim, haqiqatda ham dadil bola, yigit, ko'p fikrlari asosli haqiqatda. Mana shu sud bo'lish jarayonidan oldin uni o'sha Facebook'da chiqqanda buni ta'lim tizimi haqida deganda, "Eh, shu bola bekor gapirdi, deji qo'pol gapirdi shu bola" degan fikr o'tdi menda. Negaki, kechagi chiqishlarda ham aytdilar, "Avloniyda shunaqa gap bor ta'limda, bu xiyonat, falokat, saodat masalasi. Avvalo, avloniyda unaqa gap yo'q, halokat masalasi. Falokat, saodat masalasi deyiladi. Xiyonat degan narsa yo'q." Va o'ylab qoldim, nima uchun ta'lim tizimida xiyonat bo'ladi? Xoyinlik bu yerda nimada? Masalan, shu tizimda ishlaydigan inson sifatida, mayli men rahbarimsan, men o'qituvchiman. Inson sifatida aytaman, qayerda men xoyinlik qildim ekan? Korrupsiya masalasi, kimdan qancha pul oldim ekan? Yoki bo'lmasa, kimga qancha pul berdim ekan? 3 yil avval attestatsiyadan o'tdim. Men bir necha yillardan beri oliy toifali o'qituvchiman. Oxirgi marta attestatsiyadan o'tdim. Bu attestatsiyani ta'lim inspeksiyasi o'tkazdi. Bir xonada 50 dan ortiq o'qituvchi o'tiribmiz Toshkent shahrida Moliya institutida. Nima? Sabr qilib o'tiring, kirmang bo'lmasa. Tepamizga shunchalik o'sha ta'lim inspeksiyasi, bu ta'lim vazirligiga qaramaydi. Ta'lim inspeksiyasi har birimizni tepamizga odam qo'yib qo'ydi, go'yoki biz hali jinoyatchilik qo'rqib kompyuter kelyapmiz, bir-birimizga sotib qo'ymaslik, aytib qo'ymaslik uchun. Va o'sha yerda shu narsaga guvoh bo'ldimki, hech qanaqa tanish bilishlik ishlatilmadi. Balkim qayerdadir bo'lgandir, haqiqatda kimdir pul bergandir. Lekin bitta narsa, shu o'rinda o'ylanib qoldim. Kecha 31 avgust kuni prezidentimizni chiqishlarida, bayramoldi chiqishlarida, xuddi shu korrupsiya haqida gapirdilar, aytdilarki, biz hozir ta'lim tizimiga alohida e'tibor berishimiz kerak, faqat imkoniyatimiz yetmayapti, ko'rpamiz to'g'ri qilyapti. Bir yoqqa tortsak, bir yoqdan ochilib qolyapti. Korrupsiyani ham yo'qotishimiz kerak, lekin endi boshladik dedi. Mana shu Sherzod Shermatov kelgandan beri agar shuni nomiga yozilayotgan hozirgi kunda shikoyat qog'ozlarini olib, mana bunday qo'ysak, meni nazarimda, hurmatli sudya, meni Shermatovga hech qanday aloqam yo'q. To'g'risini aytib qo'yaman. Hamma mukofotlarni ham o'lganman. Men nafaqadagi odamman. Hech narsa manfaat yuzasidan kelmadi. Faqat men kuzatib boraman Facebookni. Shu 2 yil davomida Shermatovga yozilgan huquqlar sudga sermani. Saharim bordi. Shermatovga yozilgan rahmat nomi tashakkurlarni nima sohadaligini hozir aytaman. Chunki men o'shalardan o'zim qutilganman. Qutilganimda duo qilganman, yozmaganman. Duo qilib qo'yganman. Baraka topsin. Hech kim qilmagan ish qildi ya shu odamadi deb. Shunda yozilgan rahmat nomalarni agar tanlasak, bunga qo'yadigan bo'lsak, qog'ozga chiqarib, hozirgi kunda yoziladigan shikoyatlar bilan solishtirib ko'ringlar, bosib ketadi. Nega? Biz 25 yildan beri umuman gapira olmadik, hech narsa ayta olmadik. Bizdan hamma imkoniyat olingan. Men ko'rganman, Sovet davlati, Sovet davri paytida ham o'qituvchi bo'lib ishlaganman. Bizdagi hamma imkoniyat olib qo'yilgan. Bizga beriladigan kartalar ham, bizga beriladigan to'lovlar ham, anaqadan naloblardan ozod qilish ham hammasi olingan edi. Biz chidadik, ishladik shunda ham. Yo'q edi bizda shu imkoniyat. Birinchi bo'lib, oramizda mana shuncha hujjat yozardi. Agar o'qituvchilik sohasida o'tirganlar, ishlaganlar bo'lsa, o'tirganlar orasida bilishadi. Biz bilan o'quvchini orasida mana shunday qog'ozdan tog' turadi. Biz o'sha tog'i oshib o'tib, kechasi bilan keyin ertalab borib, o'quvchiga dars berishimiz kerak. Shu qog'ozni hammasini olib tashadi bo'ldi. Biz yonimizdagi Toshkent shahrida yashayman. Qishloqda katta bo'lganman. Qishloqdagi o'qituvchilar bilan Sirdaryo viloyatida katta bo'lganman. 11-sinf o'sha yerda, 12-sinf o'sha yerda bitirganman. U yerda ishlab ko'rganman va o'qituvchilarni hozirgi kunda ham, hozirga qadar kechirasiz. Hozirgi kunda emas. Men so'radim yaqinda ham o'sha yerda Sirdaryodagi o'qituvchilardan. Hozirga qadar, toki 3 yil avvalga qadar o'qituvchilarni nima ishlab qilayotganini ko'rdim.
Uzun ham, yonimizdagi podyezlarni, o'sha filologiya maktabining atrofidagi domlarni podyezini egasi tozalamaydigan podyezlarni chiqib tozalaganmiz. Shu katta yoshimizda. Mana shularni birontasi yo'q bo'ldi. Hammasi olib tashlandi. Ikkinchidan, hujjatlar hammasi olib tashlandi. Oylik oshira boshlandi. Hozir shikoyat qilishyapti. Oylikni oshirib qo'yuvdingiz, yana o'sha eski ahvolga kelib qoldi. Hammaga kelgan to'y. Biz indamadik, nega indamadik? Chunki mana shu karantin paytida hammadan ustama haq olindi. Ustama haq olganda o'z-o'zidan oyligimiz biroz pasaydi. Lekin bu 1-yanvargacha deyilgan. Yanvar bo'lgandan keyin biz xudo xolasa yetib olamiz o'sha yaxshi kunlarga. Endi bitta narsa, hurmatli sudya, men murojaat qilmoqchi bo'lgan, menga alam qilyotgan, to'g'ri kimdir alami bor. Istama bor. Balki o'sha odamga tegib ketar meni gaplar. Men yillar davomida ishladim, ikkitadan joyda ishladim. Va o'qituvchi sifatida hozirgi kunga kelib, haqiqatda ham o'qituvchining statusi ancha oshganligi, oyligi ham ancha oshganligini. Ayniqsa qishloq joylarda olayotgan oyligi bilan bemalol o'qituvchi oyligi bilan bemalol yashash mumkinligini. Karantin paytida hech kimda ish qolmaganda ham o'qituvchining oyligi ishlasa, ishlamasa onlayn tarzida kelib turganligini guvohi bo'ldim. Va albatta, shu narsalarni qilayotgan odam har bir xonadonni haqida gapirganda, masalan, mana shu xalq ta'limi bizning oilamiz, men 40 yildan beri shu sohada ishlayapman. Mana oilam. Shu oilani boshini ursak, otasiga ursak, bolasi dod deydi. Agar shu odamni hozir biz yomon deb qo'tashadigan bo'lsak, men tasavvur qila olmayman shu darajada o'zgarish olib keladigan sistema. Shu darajada bizga o'qituvchilarga yaxshilik qilishi mumkin bo'lgan, korrupsiyaga qarshi kurashayotgan, qayta aytaman, korrupsiyaga qarshi kurashayotgan insonni o'rniga qani kim kelib o'tirib bera olardi? 2 yil oldin, 1 yil oldin ham yozyapti. Shermatov ustidan yozmanglar. Shermatov bizga juda ko'p yaxshilik qildi. Va mana shu hozirgi kunda bizda bir narsa bor. Abdulla Arifov bir she'ri bor. Ey, qachon sen xalq bo'lasan, ey olomon degan. Biz olomonga o'xshab ketamiz ba'zan. Gurr etamiz, bu yoqqa o'tamiz, gurr etamiz, bu yoqqa o'tamiz. Qani ichimizda bir ma'nili odam bo'lsa, yo to'xta. Buni oqligi bunda, qoraligi bunda, aybi bunda, yutug'i bunda deb aytib bera olsa. Men do'stga qarshi emasman, uning fikrlarida jon bordir. Kimlardir alamzada bo'lgandan unga yozgan, u himoya qilgandir. Lekin nega buni emotsiya qildi? Mana emotsiya man beryapman hozir. Emotsiya bilan. Sen ham men xoyinsan. Xiyonat bu. Kim ta'lim sohasida kimga xiyonat qilyapti? Agar bunda ma'nali bu, ma'na, chiroyli, madaniyatli gapirib, shu narsani himoya qilib chiqsa ham, albatta. Avvalo ehtiros ko'pchilikni xursand bo'lib kutib oladi ehtiros. Ehtirosli gapirgan odam, oh, xalq himoyachisi chiqdi. Himoya qila boshlashdi bizni. To'g'ri, jabr deydalarning ko'pchiligi bunday himoyalardan keyin xursand bo'lib ketadi. Lekin biz indamay turdik degani mutlaqo bu haq, xiyonatda ayblayotgan odam haq degani emas. Ba'zan madaniyat yuzasidan indamay turasiz, ba'zan oriyat yuzasidan indamay turasiz. Lekin bu degani hamma bloger ishlayapti yoki hamma ijtimoiy tarmoqlar mana shu yerda xizmat qilyapti-ku, bu haq ekan degan emas. Va albatta aytilgan gapim. Savollarga bo'lsa bemalol javob berishim mumkin. Ha, haqiqatdan shu sohada ishlayman. Shu sohani taqir cho'lga aylanib qolganini hurmatli sudya ko'rganman. Taqir cho'lga aylanib qolgan. O'sha paytda ishlaganman, dars berganman. Va shu cho'lda bir nihol ko'chat unib chiqyapti. Biz nima qilyapmiz? Agar Qobiljon mana shu qahramonlikni 4 yil oldin qilganlarda, 5 yil oldin qilganlarda men soyalariga salom bergan bo'lardim, ta'zim qilgan bo'lardim. Chunki o'sha 5 yil avval bizni dardimiz edi. Aytolmasdik, aytganimiz bilan hech kim eshitmasdi. Lekin shu ishni Qobiljondan avval xalq ta'limi vazirligi, prezidentimiz o'zlari aytib qo'ydilar, ish ketyapti. Endi unib chiqqan, taqir cho'lda unib chiqqan ko'chatga biz bugun meva berasan deb turib ola olmaymiz. Insofmina, azgina sabr qilsak yetamiz, chunki bo'lyapti shu protsess. O'zgarishlar hech qachon. Hatto prezidentimiz bir yaxshi gap aytdi. Korrupsiyani yo'qotamiz dedilar. Yo'qotamiz, faqat iltimoslardan qadrdonlar. Azgina sabr qilinglar, u bir pasda bo'ladigan ish emas. Ta'lim sohasidagi o'zgarishlar ham bir pasda bo'ladigan ish emas. Katta o'zgarishlar ketyapti. Prezident maktablari haqida o'tgan safar aytdilar, gapirdilar. Hamma viloyatda korpus o'zi yetmay tursa, har bir qishloqda qanday qilib
avvalo prezident maktabini qurib olamiz. Haqiqatga tikkaroq qarash kerak desam, dadaroq, to'g'riroq ko'z bilan qarash kerak. Vaqti kelar u ham bo'ladi. Masalan, men o'qiyotgan joyimdan o'quvchilarimdan bilaman. Oddiy maktabga, Islom universiteti litseyida ham ishlaganman, oddiy maktablarda ham ishlaganman, ixtisos maktabda ham ishlaganman. Va ba'zan o'ylayman, agar o'qituvchi ishlasa, hurmatli qadrdon meni tinglayotganlar, o'qituvchi jonini berib ishlasa, menimcha shikoyat qilishga o'rin qolmaydi. Var, imkoniyat bor. İkide joyda ishlaydi, uchta joyda ishlaydi. Qo'shimcha haq topadi, bor o'qituvchi deb qo'yiladi. Lekin bu bilan butun tizimni qoralab qo'yish bordir kamchiligi, bor aybi. Lekin o'sha aybni iltimos qiladi. Sekin asta biz avvalroq Do'stov aytmasdan avvalroq boshlaganmiz harakatni. Shu imkoniyatni beringlar bizga. Shuni qilib olaylik. Unaqa shaxsiyatga tegib, hamiyatga tegib, so'kadigan darajada, baqiradigan darajada murojaat qilish kerak emas. Chunki madaniyat degan narsa bor. Men ona tilaklarga o'qituvchisiman deb doim o'zim o'quvchilarimdan talab qiladigan. Har qanday vaziyatda bosiqlik bilan o'zingni masalani ko'ndirib qo'yasan. Bosiqlik bilan chiqib ketish kerak. Va albatta qanday savollaringiz bo'lsa javob beraman, lekin albatta aytadigan gapim. Bo'layotgan ishni yo'q deyish noto'g'ri. Boshlangan harakatni yo'q narsa deb aytmaydi. Faqat imkoniyat kerak, uni ozgina rivojlanib, ozgina poyoniga yetish. Xafa bo'lganman haligi chunki o'zimni tanishlarim, o'zim rahbar bo'lib ishlamasam ham tanishlarim bor ayollardan rahbarlar. Juda hurmat qilaman. Hali ayol kishi siyosatga aralashsa davlatni tanazzulga degan gapni aytdilar. Cha qattiq ketib yubordilar, yo'g'i deb dudim men. Unda ham mayli o'tib ketdi. Keyin kechagi o'sha chiqishda aytdimki, nimaga xoyin deydi. Nimaga bunaqa qattiq gapiradi? Sen hiç narsa eshitmayapsanlar. Mannaqa bo'lyapti. Yo, ish bo'lyapti-ku. Tagiga yetish kerak edi-ku. Nimaga buni qattiq ovozda gapirardi? Birinchidan, masalan, mana shu gapdan kelib, o'qituvchi bo'lishi xolarmiki ko'pchilik. O'qituvchi bo'lib institutdan bitirib kelgan o'zi ko'p joyda o'qituvchi yetishmayapti, qadr yetishmayapti. Masalan, shahar maktablarida ko'p qadrlar yetishmaydi. Kelarmiki? Hamma yog'i korrupsiya bo'lib yotgan ekan. Hamma yog'i mashaqqat qilgan ekan. O'zi o'qituvchilik o'lguday mashaqqatli ish. Juda qiyin ish. Boshingizni bunday qilib turib, yoningizni qo'yib qo'yib, deyim kasb tanlaysiz. Bunaqa motivatsiyadan kelgan. Qoyinsanlar, tizimning chirib ketgan. Bunaqa motivatsiyadan kelgan. Bizga kelarmikin kadr? Bu birinchisi. Ikkinchidan, o'zingiz ham o'ylab qolasiz, ko'pchilik o'qituvchi o'ylaydi. Shunaqa rasvo ekan. Boshqa sohani egallasam bo'lmaydimi? Deydi. O'z ustida ishlarga qo'yadi. Haq rost ishlarga qo'yadi. Ishlasam ko'proq pul topaman. Masalan, bir masalani qo'ydilar. Rossiya tortishuvlarga sabab bo'ldi. O'qituvchilarga litsenziya berish masalasini qo'ydi. Bilasizmi, ko'pchilik yomonlab yozib chiqdi. Lekin bundan men o'tirib tahlil qilib chiqdim. Kim litsenziya olarkan, masalan, aytayaptilar prezidentimiz. 1000 dollarga choyini beradi. 1000 dollar xamas olib degani emas. Litsenziyasi bor. Mingdan ham ortiq oladi. Litsenziyasi yo'q, kamroq oladi. Nega? Litsenziyaga topshirgan o'qituvchi o'z ustida ishlaydi, o'qiydi. Biz mana shu oliy toifani olgunimga qadar kechasilar soat 3 gacha dars qilardik. Ma'lumishim kerak. Xuddi shunaqa narsa. Men o'zim maqtashga yetmoqchi emasman. Mendan uzoq o'qituvchilar juda ko'p. O'qituvchiga motivatsiya beradigan narsa bo'lishi kerak. Bu o'ldirdi o'qituvchi. Agar sal-pal tushunadigan o'qituvchi bo'lsa, to'g'ri, aziyat chekgan, o'zim rahbaridan nimadir zada bo'lgan o'qituvchilar xursand bo'lishdi. To'g'ri, kimdir ularni himoya qilgandi. Ammo lekin normal ishlab turgan, risoladagidek ishlab turgan o'qituvchi sal oyligi kamroq bo'lsa, nima qiladi? Yomon ekan qizim. To'g'risini aytaman, ikkita o'sha o'qituvchi menga aytdi. Rostdan ham deb, ketib boraman. Mashin, o'zi o'qituvchi qidiryotimiz. Magistr talab taklif qilamiz. Ba'zan o'qituvchi topolmaganmiz. Bu qanaqa motivatsiya bo'ladi? O'ldirib qo'ymaymizmi biz?
Mana shu narsalar haqiqatan meni sal jumushga keltirdi. Borib gapirishim kerak degan fikrga keldim. O'zimiz pedagogik staj davomida 2007-yilda 2020-yilga aholamiz 2007-yilda qanaqa hujjatlar to'ldiramiz? Qanaqa hujjatlarni siz rasmiylashtirgansiz dars o'tish uchun? Sana berish kerakmi? U juda ko'p ketdi. Mana 6-tasi faqat ilmiy bo'lim mudiri, ya'ni ilmiy o'quv ishlari bo'yicha direktor muavinni o'ziga 6-ta hujjat topshiradi. O'quv ishlari bo'yicha direktor muavini, agar o'qituvchilar bo'lsa bilishi. 6-tasi. U 6-tasi ham har biri papka. Va bu papkalarning ichida ko'pi ko'chirmakashlik. Majbur bo'lamiz, albatta chiqaramiz, kompyuterdan tiqib qo'yamiz. Mana papka to'lib turish kerak. Keyin yo'q, qilgan, qilmagan ishingizga hisobot. Bundan tashqari, metod birlashma raisiman. Metod birlashmaning alohida papkasi. Undan tashqari, eng chatog'i ma'naviyat bo'yicha ishlar direktor muavini bor. Ma'naviyat bo'yicha direktor muaviniga 10 dan ortiq papka topshiradi. Va bu papkalarni ko'piga qo'lda yozishga talab qilinadi. Endi tasavvur qiling, biz yozda toki otpuska ana qog'ozimizga qo'l qo'yilib, biz otpuska pulimizni olgunimizcha, obxodnoy degan listga qo'l qo'yib olgunimizcha bir dunyo papka to'ldirardik, keyin chiqib ketardik otpuska pulimiz. Mana shularning hammasi bor. Savolingiz bormi? Hozirgi kunda faqat mana bitta jurnal, bizning jurnal chiqyapti. U ham kundalik ko'mgi o'tyapti. O'tgandan keyin men xudoligim aytaman, hech narsa qog'oz ko'rsatib ketganmiz. Endi rasmiy deb chiqargan savol. Mana hujjat va kamay hujjat ilgari oylik to'lashi aniq zimmo qismi tashkil qiladi. Hujjat kamaygandan keyin oyliklar ham sarfisi kamaydimi? O'zgarishi yoki yo'q, oylik ko'paydi. Nimani hisobiga ko'paydi? Oylik kamaygani yo'q. Hujjat uchun oylik kamaygani yo'q. Sinf rahbariga to'lovlar oshdi. Daftar tekshirish uchun to'lanadigan pullar oshdi. Men o'zim mana to'liq pandemiya bo'lmagunga qadar dars jarayonida oyligimni ancha miqdori, ancha salmoqli ravishda oshganligini guvohman. Men 1 yil, 1 yarim yil ichida. Yana sog' bo'ldim. Hokimiyat, masalan, tuman hokimiyatiga, shahar hokimiyatiga borib turadi. Bunday chaqiruvlar bo'lgani yo'q. Buni nima deydi, o'zbekcha aytganda, qo'pol aytganda paxta qo'yish uchun aytayotgani yo'q. Hech qanaqa chaqiruv bo'lgani yo'q. Hashar ham usul o'rtasida. Hashar ham butun respublikada bo'lgan hasharda ishtirok etdik xolos. Savol bo'l, lekin ruxsat bersangiz, nima deb bir sig'ma qilmoqchiman. Shaxsiy savol beraman. Bu kameralarni o'chirishlar so'raladi. Ma'lumotlar to'g'risida savol bermoqchiman. Shuning uchun bu ma'lumotni hech qayerga chiqmasligini bu so'radim. Hozir qancha oylik olasiz? Hozir mana pandemiya munosabati bilan oyliklar qisqartirilgani uchun hozir 4 yarim million olaman kechadan. U paytda esa hali to epidemiya boshlanmagunga qadar 6 yarim million olaman. Çünkü ben de ustama hakkım var. Ben baktayım var. Hakikaten. O ne toy falan. Yıkılmayın ben de o ne toy. O hangi soru? Soru kesiniz. Kork nasıl uzar ettirir. Bitti nasıl tutulur. Ama kutlar mükafatla mükafatla o gelmem de geldi. Şunu mükafatla. Kanaka mükafatla. 99. yılda yok. Hatta almalı var. Sol gelme. Hatta almalı fıdayısı unvanı var. Mehmet Şükrat'ı orjeni kalabildi. Biroq siz bilan aytganda men hech narsadan manfaat uchun kelmaganman. Biror narsadan umidvor bo'lib kelmaganman. Bora yetarli hammasi. Hurmatli sudya, iltimos qilardim sizdan davo arizasi doirasida savol javob bo'lsin. Mavzudan chetga chiqib ketyapmiz. Hech qanaqa savol bo'lmaydi.
Bak orada yol varsa ruhsat verirseniz. Bana bugünkü dava arızası halk alımları ile onları kurdurken ular kaydettik. Uzbekistan Respublikası halk alımı hazırlığı. Bugün bu akbar ya da dizimdeki pedagog ve kadınlar şanı, kadır kımmeti ve işçilik obrisini kumaya kiliş Uzbekistan bu dava arızı. Bana sıvası özünüzü ruhu edilir sizler etkisi ki ayrım adamlara şunu makarı gelmeyi buldu dostu pek yapın dediğiniz. Ve kanca adamlar sizden başka adamlara mı sizin fikrinizi koşardı mı? Ya da sizin fikriniz mi? Sizi ham kasıplar dedim ben demek için. Bu tamam organlar mı ya karşı organlar mı yapsın? Siz tamamen sizin fikrinizle koşuluyor. Siz kim odur fikrini aitmaksız da mı? Her yaşa. Bir de sizin fikriniz mi? Ama cemaatimiz. Cemaatimiz. Ham kasıplarınız fikri mi? Ham kasıplarımız fikri. O şarkı bitti adam fikri, bitti adam fikri. Sizin okuyan başında fıda öyle yanı var mı atrafınızda yapmak? Ya sizden fikrinizle koşun, bizden muhakkak vakti gelmişler. Çünkü bu mağrızı kop cahilerde muhakkak vakti da doğrusu. Muhakkak vakti yanımızda keçe prezident mektebi karamaydı bilesiz. Haftalığı vazalıydı. Ve o şehirde işte oturduk, yapılar tutturup şuna kadar sana böyle yaptı. Uzları yapıp konuştu. Sınarı sistemi de şuna kadar böyle yaptı. Ya. Ha desem, ha desem. Açtı ki, Eğer şu silahın tizimde buluyorken, halk talimi vazirliği tizimde şehmat kılıyorken, yengilikler, okuluyorken işlerini bilmezlik, nankörlük emez mi? İşte. Ben şu sözü etmedim. Nankörlük emez mi? Kurup durup bilmezlik ki alış, nankörlük emez mi? İşte. Kudu şunarsanı bana şehirdeki okuducular bile yapmıştı. Aittimse, boya ettim şunarsanı. Belki yozmaganımız aybımızdır. Lekin kub iş kıldık o. Biz de uzgarış böyle yaptık o. Uzgarı yetken narsanı sen yomansan dursak mutlaka kolunu yumup koltuğu yorup koymaydı mı yurtta gel? Halk şu yapma ait de okuduğuna. Ama siz eski kodunlardan sizde bir soğuldu. Bana şu halk talim tizimin uzgarış için kaç vakit gelir? Bu gafirliğin bu yurtta bu koyma narsan mı? Bunu yakışı şunamız. Neçi yıllar kere? Çünkü bu bitti. Yakışı bir pedagogun daylaşın. Torun okuştan taşkara yani torun uzun okuş gerek var mı? Pedagog zor okuş, pedagog görüş için. Ondan taşkara bu bilim görüş için 17 balan okuşumuz gerek. Umumun şey, tizim mi? Cüda rıvajlandırış için. Neki yıllar taraf var. Çünkü bana dostu uzunu çıkışı da çirip etken tizim değildi de. Bu tizim, umumun hangi tizim? Rastavayı Cahan böyle yaptı, tağlı tizimi diye. Okuşan için bu tizim mi? Yengiler için, yaşlar için, Başka cübüme gende dosu talep kılıyorsun, dereceye kurtarışıyor, ne çiğiller gerek? Ya şey, kuduşu savunuzda cevap. Üçüncü uzgarış, üçüncü renesans, uyganış hakkında yapardılar 31 Ağustos'ta prezidentin. Nerede açalım bunu? Ana uşanda ettiler, siz de mi? Eğer biz İbn Sina Berunilerini, eğer ana kımakçı olsa, keçiştirmakçı olsa, bizde 20 yıllar gerek dedi. Şunda kim oğlan? 20 yılda uzgarıştır olamaz mı? 3 yılda kumadlı Prokuror. 3 yılda, bana şu 3 yılda biraz mı? Nema kaldı, bana konkret bir takılgen işini ayıttım aşağıma. Derslikini uzgartıramız dedi. Ve derslikini hazır gemeli, yenge çıkan derslikini siz bitti olup kurayım ve eskisi bilen soruşturayım. Otmadan tüye çıfakma. Ve şuna kanki bolaki yakınlaştırıldı. Yengelikler Soldalaştırıldı mı? Rusya soddalaştırıldı. Bir de 5. sınıf 16. sınıf uzundan 30'da mavzu çıkarttılar. Oktucu dağıtırdı 5. sınıfta 16. sınıf utanmazdı. Kınyalıp getirilirdi. Biz neçim artık onu makalaklayıp yazıpan çıkarıp yergendik. Marifatta 17. yıl. Uzgartırıldı, yengilendi, yengilleştirildi. Bana şu kıyan işlerini korup durup biz yomandı sen. Hazır yenge işler çıkarken metodik bu çok otel yaptı mı ya eskisi mi hala yaptı? Yenge metodik bile yenge derslik otel yaptı 5. sınıfta. Hazır durumda. Hazır durumda. Sintyabr'dan boşlandı. Çünkü dostluk şunlarım yapar ötü de aldığım sınıflarda siz yolu değil miyiz? Başka sorun değil. 10. 11. sınıfta hem yenge derslik çıktı. İkinci kısım sıfatı da kudu şunakta yengelengel. Bunu organik cereyanında biz derslikimiz. Ben İmik Azasuman'ın Respublika Talim Merkezi'de biz organik çıktık. Cambridge dersliklerini, Kazakistan'ını, Rusya'yı, dersliklerini, hamasını organik. Ana o şehirdeki en satılıp gitmedi. O şehirdeki en yakışı inovasyonlarını cari kılıştı. Anı fanlar bu işe de, bu gümaneter fanlar da var mı? Ne gel, onlar da mı? Metodikası. Metodikası. Sağ olun. Uksat bir ses kuvvetli sot. Şimdi bana değerli
meclisinde Vıtken Sud'da katlaşıyoruz. Onlarcağımız katlaşıyoruz. Vıtken Sud'daki halet yüzeyizde azı güvaksa uğraş bu içerisinde fikir sorgenizde Sud'ya havalatı koydum. Lekin bana internet varlığı görüşümüz anlıyorum ki bize gitmekte güvak bulan siz çekileniş hakkı da ezelim çıkarın yanıdayız. Yani bu halatke münasebetli bir oturmamız biziz. Kanuni tarafını görürüz. Bana hürmetli Şerafet Mirbabayımla sizi Sud zaliye gelişten asosiy maksadınız ne? Dava rızasını kollab kuvvetleş mi? Ya ki özinizi şahsi fikrinizi bildiriş mi? Şu dosta bir dava rızasını bergen Halk Ta'limi Vazirligini kollab kuvvetleyman. Ne de ki ben özümün şahsi fikrimi. Bu ne ki kupol muamelede tizimi kuvvetleşler mi? Şunca kılınırken işin nolde yokka çıkarıldı. Şuna. Bana siz hazır. Öz görgezmenizde etkiz ki oldun batıp yetken edi tizimimiz. Şimdi çıktı dediğiniz doğru mu? Çıkıyor. Sizi batıp yetti tizim degen ibareyiz bilen. Bunları şeyvege has, çırıp gitti degen söz bana kül olur siz. Bu meseleleri yakışı bilesin. Arasındaki fark ne var? Şu sözlerin mezmun cihatta farkın ne var? Fark edin. Sözü cüde çırali cöyden uçlayamsınız. Çırali cöyde uçlayanlar bu tizim hop bir payetler batkakka batık getirdi. Bizde cüdekette 3 yılda 10 yıllık uzgarış oldu. Aldınca kanep yürüyüşke boşladık. Bizde cüdekette uzgarış bul yaptı. Uzgar yapken cöyde batkaktan farkı bize geldi. Tam oluş gerek mi? Hazır bir yap payetler. Takır çöldü. Koçat ustu. Koçattan meyve. Koçat ustu. Bu soya bir işke boşladık o. Az yine sabır kısak meyve birer, şimdi bu botka olamaz ki. Şunlarla, hangi soru götürsek olalım? Benim. Siz şahsen, Kabul Dostov'un çıkışları da, siz hakkınızda bildirilgen münasebetke güvah buldunuz mu? Şahsen siz hakkınızda. Şahsen ben hakkımda. Ha, siz ne demek şahsi fikriniz mi yok ki dava rızası bu cekildiniz mi? Degen yapınız gerek, kayıt yapsınız. Şunlarla, şahsi fikrim, Dostov'un benge yakınlığım yok, düşmanlığım yok. Ben bu balanı Facebook orkalı tanıyorum. Lekin buna kattık yapırken de bana bir tarım tızırdı da bana durdum. 40 yıl işledim. 10 yıl mas, 5 yıl mas, 40 yıl işledim, bana durdum. Albatta şahsi adavatım mas. Bu notoru getiriyorken tarım tızırdı otuluyorken tor, kimdir açış gerek o, kimdir çıkış gerek o, notoru yapırmazsan, hey, sen muamele medeniyetini tızardın. Şunerli. Bana hazır özüyüz, öz görgezmeyizde ayırtıyız ki Prezidentimiz tamamen, Vazirimiz tamamen korrupsiyaya karşı katta mıkıyası da küreş gitmekte dediyiz. Dostum özünü video çıkışı da hakikatte korrupsiya varlığını bazı bir vilayetlerde korrupsiyaya bat geldiği hakkında yapıp ötken. Siz Kabul Dostov şu intervyusu da bergen şu halatga siz qarshi misiz yoki to'g'ri qabul qilasizmi buni? Qo'lida fakt bormi? Mana ko'rasiz hozir faktlar. Fakt bo'lsa, toki va o'sha faktni o'rganib chiqmaguningcha men bir narsa deyman. Siz deyolmaysiz. Xo'p, endi qisqa deymonda qilib savol bersak, mana vazirlik tomonidan shani, qadr-qimmati ve işçilik obro'yini himoya qilish maqsadida da'voriza kiritilgan. Shu chiqishdan keyin sizning shaningizga yoki qadr-qimmatingizga, ishchiligingizga qay darajada ta'sir qildi? Sog'ligingiz yo'qotdingizmi, vrachga murojaat qildingizmi yoki shu gap eshitgandan keyin haftalab ishga bir qo'lingiz bormasdan o'tirdingizmi? Nima holatlar bo'ldi? Mana siz da'vorizasini qo'llab-quvvatlayapsiz. Yashing. Ishga bormay qolish yoki kasal bo'lib qolish darajasiga yetganimiz yo'q, to'g'ri. Lekin ishga borganimizdan keyin bir qancha vaqt mana shu narsani munozara qildik. Asabga ta'sir qildi juda ham. Bekorga aytmayapman. Ko'pchilik ketib qolish fikriga tushdi degan narsa. Men ho'q qiyin paytda ishlaganim uchun ham ishlayverdim. Lekin baribir asabimizga qattiq ta'sir qildi bu. Shuncha ish bo'lsa, shuncha o'zgarish bo'lsa-da, hammasi nol bo'lsa. Qobil do'stlar, o'z chiqishida Shermatovga masalan qilayotgan islohotlarini boshqasini to'liq miqyosda yomonlamagan. Bu chiqishi davrida boshida aytgan YouTube o'zimizniki. Faqat kamchilik haqida gapiramiz. Yolg'on bo'lsa, mana o'zlar o'tiribdi. Xo'sh, mana siz asablaringiz buzilibdi. Haqiqatda sizga qattiq ta'sir qildi. Shu holat yuzasidan bir doktorga murojaat qildingizmi? Allohga shukr.
Çünkü dava rızasını ispatlayanda işçilik obro'yiz, sizi kadar kımmatiyiz. Bu narsaları ispatlayış için özünü belgelengen prosedura hujjatları var. Sizde var mı burada hujjat? Doktorga murojaat qilmadim. Agar men haqiqatda sizga o'xshab, boshqa huquqimni juda yaxshi bilganimda, albatta, doktorga murojaat qilib, o'sha kasprovka qilib qo'ygan bo'lardim. Chunki asabim juda buzildi. Haqiqatda buzildi. Ha, demak, siz asosiy maqsad sudga kelishdan asosiy maqsad shu asabingiz buzilganligi haqida sudga ma'lumot berish bo'lgan ekanda bo'lmasa. Shaxsiy fikringizni bildirish bilan bir qatorda. Nimaga endi siz meni o'zim shaxsiy fikrimga bizda ishchanlik millat uchun qayg'urish degan narsa yo'qmi? Hamma o'zini o'zi sudraydimi? Nimaga qilinayotgan ish uchun hech kim himoyaga chiqmaydi? Qilinayotgan ish haqida masalan hammamiz ham Shermatovga nisbatan hurmatimiz bilan. Shermatov ancha-muncha yaxshi ishlar qildi, lekin shu bilan bir qatorda bular tizimdagi kamchiliklar, hozirgi kunda bo'layotgan holatlar yuzasidan fikr bildirganlar. Shu endi qilinishi kerak bo'lgan holatlar yuzasidan bildirgan munosabatlarga nisbatan mana da'vo rizasi kelib tushgan. Da'vo rizasini talabi bo'yicha agarda siz yoki sizga o'xshagan o'qituvchilar, vazirlik xodimlari shani, qadr-qimmati toptalgan bo'lsa, buni natijasida ishchilik obro'yi ketgan bo'lsa, unda Qobil do'stov ommaviy axborot vositalari orqali chiqish qilib raddiya bildirish kerak. Mana shu holat yuzasidan sizga qay darajada bo'lganligini sudga ma'lumot sifatida ma'lum qila olasizmi? Menga qay darajada o'sha haqiqatda murojaat qilib spravka olib qo'yish darajasiga borganim yo'q. Aqlim yetmadi to'g'ri. Balki. Ikkinchidan, ko'plab o'qituvchilarning e'tiroziga sabab bo'lganini ko'rganimdan keyin gapirish kerak ekanligini fikrga keldim. Negaki o'sha o'qituvchilar balki ketganimiz ma'quldir, haqiqatda ishlamaganimiz ma'quldir degan ruhiyatga borib qoldi. Men o'sha maktabda atrofdagilar ichida eng qarisi bo'lganim uchun albatta menga alam qildim. Adolat bo'lish kerak-ku degan narsa. Tushunarli. Demak, bu o'qituvchilari ishdan ketishim kerak deganiga Qobil do'stov chiqishi sababmi yoki Qobil do'stov chiqishidagi holatlar amaliyotda o'z tasdig'ini topgani sababmi? Shu to'g'risida to'liqroq ma'lumot bering. Qobil do'stov chiqishida juda qattiq bor. Mana masalan, hozir uni himoya qilayotganlar hammasi aytadiki, tizim o'zgartiraman deyapti. Qobil do'stov haqiqiy xalqparvar, millatparvar odam deydi. Chunki u ko'taryapti. Ana nima dedi? Yarali joylarni yarasini ochib beryapti. Lekin shu bilan birga, hurmatli advokat, shu bilan birga, xo'p, yarali joylarni ochyapti. Yaxshi tuzargan, zo'r bo'lib ketayotgan joylarga tiq-tiq qizmayaptimi? Bizdagi bizga o'xshagan ishlaydigan o'qituvchilarga ta'sir qiladigan gap bo'lmadimi? Tushunarli, men hozir men bergan savolimga javob olaman. Shunaqangi ehtiros bilan, shunaqangi baqirib, mayli oldingi intervyularni qo'yib turing, boshqalari bilan ishim yo'q. Shuni o'zidan, shunaqangi bir haqoratomuz gapirib, qarang, og'zlardan tufula chiqib ketib gapirayotganini o'zida juda qattiq tegib ketdi-ku, juda qattiq tegib ketdi-ku ta'lim sohasiga. Bu ishlayapti-ku, ishlayotganlarni aybi nima degan fikr o'tdi. Mana shuning uchun ham keldim gapirishga. Tushunarli, rahmat, shuncha vaqtingizni ajratib, mana sudni hurmat qilib, o'zingizni mustaqil fikringizni bildirish uchun kelibsiz. Lekin men hozir o'zimni savolimga sizdan javob ololmadim. Ixtiyoringiz. Mana beradigan javobim yo'q. Demak, Qobil do'stov chiqishi sababmi yoki Qobil do'stov chiqishi natijasida o'sha xodimlari haqiqatni ko'rayotganligi sababmi deganga javob berish. Nega o'sha o'sha meni kasbdoshlarim do'stov chiqishi haqida gapirib turganimizda shunaqa yomon gapirib tashadi-yu. Bu shuncha qilingan ishni yo'q qildi-ku. Korrupsiya ekan, ketvora qolaylik. Shuncha narsani yo'q qildi-ku. Siz o'ylab ko'ring, qancha odamning fikri o'zgaryapti. Ta'lim tizimini chirib ketgani uchun emas, shu paytgacha indam ishlashyapti. Qilinayotgan yaxshi ishlarni ko'rsata olmaganimiz uchun. Tushunarli opajon, bu yerda o'tirgan hammamiz ham erkaklarimiz, otamiz, ayollarimiz, onamiz ko'p narsani yaxshi bilamiz. Xo'p, ruxsat bersangiz, Qobil do'stovga bitta savolim bor edi. Kim bulardan keyin ruxsat bersangiz. Mana do'stov, siz o'zingizni chiqishingiz davrida Shermat tomonidan, vazirimiz Shermatov tomonidan qilingan yaxshi ishlagan nisbatan ham siz yomon ma'noda munosabat bildirgan holatlaringiz bo'ldimi? Yo'q. Shermatov
hozir kunda olib borayotgan qodilona istiqomatlari bo'yicha o'zingizni shunga qo'llab-quvvatlashingizni shu holat yuzasidan siz nima deydim bilmayman. Xayrixoh ekanligingizni chiqishingiz davrida siz munosabat bildirganmisiz? Agar adolatli millatni ma'rifatiga yordam beradigan islohotlar bo'lsa, nafaqat Shermatov, boshqani ham qo'llab-quvvatlaymiz. Buni hamma xalqimiz qo'llab-quvvatlaydi. Lekin bizni ma'rifatimizga botiradigan, uzoqda o'ylab ko'rilmasdan qilingan qarorlarga albatta men qarshi chiqaman va buni isbotlab beraman hozir. Tushunarli. Hurmatli sud, yo'q, hozircha savolim yo'q. Faqat slaydni qo'yganimizdan keyin ruxsat bersangiz, mana ko'zim bilan ko'ring, keyin savollaringizga javob beraman dedi. O'shandan keyin menga imkon. Slaydda o'sha korrupsiya, hozirgi kundagi maktablar ahvoli. 5 savolga da'vo arizasida ko'rsatilgan, beshta ayblovga materiallar tayyorlaganman, faktlari, asoslari bilan. Butun O'zbekiston bo'yichami? Butun O'zbekiston bo'yicha ham bor. Endi hammasini olsam, o'tgan yil 1500 tacha hujjat qildim. Hozir buni butun O'zbekiston bo'yicha shartlasak, bir kun ham yetmaydi. Shuning uchun qisqa-qisqa, deta 2 minut, 3 minut, 5 minut, 6 minut mana shunda 5 slaydi bor va undan keyin hujjatlarni diski bilan sizga ham tashib ketaman bir nusxasini. Agar ruxsat bersangiz. Hozirgi javobgarlar aytgan fikrlarga muvofiq ushbu holat ma'lum bitta viloyat yoki ma'lum bitta tumanga taalluqliligini ma'lum bir holatga qaysi bir hududga yoki o'sha hududda bo'lingan aniqlangan holatlar haqida gapirilyapti. Sud faqat ish uchun ahamiyatga ega bo'lgan dalillarni ko'rishga qabul qiladi. Normadan kelib chiqishni so'rayman. Biz ilgari ham aytganimizda hozir yana bir marta takrorlaymiz. Biz tizimdagi muammolar, korrupsiya holatlari haqiqatan borligini hech qachon rad qilmaganmiz. Biz hozir buni javobgarlikni mana shu yerda video murojaatda bergan har bitta ayblovlarni asoslashni so'raganmiz. Shu uchun hozir viloyatda qaysi bir tumanni holatlari bo'yicha ma'lumotga ega ruxsat bersangiz, hurmatli sud. Endi bu holat yuzasidan munosabat bildirsak. Mana hurmatli da'vogarimiz ish holati yuzasidan hurmatli ustoz Sharofat Mirbobayevdan olib keldilar. Bular ham bitta Toshkent shahridagi bitta maktabda o'qiydilar. Agarda Toshkent shahridagi bitta maktab bular uchun nihoyatda aziz bo'ladigan bo'lsa, nima uchun Toshkent shahridan sal chekkaroqdagi holatlarni ko'rsatadigan bo'lsak, bularga qattiq o'tayapti. Nima uchun da'vorizasida 5 holati ko'rsatayaptilar-da? Nima uchun bular haqiqatni gapirganligini qonun yo'li bilan isbotlab berilishiga to'sqinlik qilyaptilar? Sababi nima ekan? Bu javob bersam, hech qanaqasiga e'tibor bildirmadik. Toshkent bilan viloyat degan narsani ajratishga hech qachon bizga munosabat nima qilmadik. Manda taklifim bor edi. Xohlasa Chirchiqni xohlagan maktabga yoki birorta boshqa xohlagan hududda sayyoh qabul qilish tashkil qilish mumkin. Bu Toshkent yoki Toshkentdan olib kelindi yoki Toshkentdan nimadir qilindi degan narsani ro'yxatga olmasliklarini so'radi. Endi bevosita mana shu 5 savolga 5 javob degan narsani va Xalqaro vazirlik ham butun ijtimoiy tarmoqlar hammasi ko'rgan. Bu Navoiy viloyati Xatirchi tumanini skoreysa videosi bo'lishi adashmasam, javobgar o'zlari men tasdiqlayman yo'qmi? Xatirchi tumanida holatlari bo'yicha Xatirchi tumanida amalga oshirilgan tekshiruvlar, qurul tekshiruvlar, prokuratura tekshiruvlari, Xalq ta'limi vazirligining ichki audit xizmati hamda nazorat huquqiy xizmati tomonidan tekshirilgan, aniqlangan kamchiliklar, kamomadlar to'g'risida aytilgan masalalar. Shuning uchun masalan yana bir marta ta'kidlamoqchiman. Bevosita aloqador bo'lgan masalalar haqida gapiradigan bo'lsak, bu narsa inobatga olmasin. Yana bitta advokatimizni e'tirozlariga bitta javob qilmoqchi edim. O'tgan yig'ilishda, 3-chi yig'ilishimizda guvoh sifatida taklif qilingan odamga biz Xalq ta'limi vazirligi hech qanaqa guvohsiz o'zimiz kelib, o'zimizning pozitsiyamizni umumiy tushuntirgandik. O'sha safar bitta o'qituvchini olib keldilar.
nasıl okuduğu kanal nasıl tasvir ederler biz hani geçenlerdeki nasıl kitapla alıp geldiler su tamamla işte şu çünkü hatta ben hazırlık yaptım diye vaste bitti okuduğu için bana alıp geldik siz derken sağ olun diye hakikaten cevap verişin cevap alış için bize baş nasıl size takdir ettim. Çok sağ olun. Kıymetli su. Demek davagarımız o'zlarini ko'rgazmalardan kelib chiqadigan bo'lsak, demak Toshkent shahridagi shu maktab ham bularning tizimi Navoiy viloyatidan bu tizim. Demak, o'zlari boshida qarshilik bildirdilar-da, oxirida so'zlar bilan isbotlab qo'ydilar, demak, qarshiliklari yo'q. Endi ikkinchi masala. O'qituvchi masalasiga keladigan bo'lsak, o'qituvchi mana shu yerda ko'rgazma berganligi uchun undan keyin menga 3 marta qo'ng'iroq qildi. Huquqiy yordam advokatlik yordamini so'rab 3 marta qo'ng'iroq qildi. Xolasa, men shuni kirish chiqish qo'ng'iroqlarini chiqarib, sudga ham taqdim qilishim mumkin. Men shu berdagi sudda bergan ko'rgazmasidan keyin juda qattiq tekshiruvlar boshlanganligini, gapirilgan gaplar bo'yicha xato kamchiliklar chekkada qolib, boshqa kundalik daftarlar, boshqa holatlar bo'yicha tekshiruvlar o'tkazib, unga nisbatan juda qattiq ruhiy bosim boshlanganligi to'g'risida menga ham ma'lumot berdi. Endi birga bir deganlar uchun munosabat bildirdim. Siz mana shu bo'yicha bitta fikrimni aytsam, bu siz bo'ldi. Bu anaqa hozir muhokama qilmaymiz. Boshqa guvohlar, bitta guvoh bilan cheklanamiz. Iltimosnomalar bormi taraflarga? Menda savol bor sizga. Kimga? Ben hazır siz bana sitayı tutsa yapırdı. Bu teşhis bunu bir iş bozardı. Bu kümgüdür çoğru koruyken bir sitayı bu için. O zaman sok. Tekşeriş neticesinde anı kalanın kemçelikle yapılacağımız var. Rotika sitayında? Yok, videoda. Video muracaktı. Size rastın etsem alı bilmeyeyim ha. Cevap yerine ben koyayım. Bu olur. Peki bizden toplayacağım. Bir gün uçanlar sizi yıkıda kalalım. Rosa dersiyiz, hormat sizce. Ben 282. mektep doğrusudur. Bu yalgın kursatına bir geldikte guvahmıyam. Eğer de advokatam, eğer de şuna kadar. Çünkü arkadaşken bursalar, okuşuyen, tek işli cevapgarlık ve ilgilenen geldi. İslah kurulmak istiyorum. Birinci şey. Bu tekşeriş. Hurmatli davlatlar, Hurmatli davlatlar, millet maktabını karayınlar, kolaramızı karayınlar, karşını karayınlar, panaşını karayınlar, boşta bur, Surkandarı alın, Samarkandı karayınlar. Kolaramız Morhan'da okuyaptık bu, sizler ne kadar yapsızlar? Yerdeki bilinler, sizler faniler sapıdık orasızlar. Diken mazlumdaki cüdü kuklak, Murat Zatır'ı kıldı. Biz manşı sözlerde bakma bir işimiz gerek, dedi usul bir kıskıyat bulan. Lekin manşı çakırı da bütün bir çizimler ki, sizlerdeki okutuşlar, mağarif kadınlarla nispeten edilirken yaptılar böyle. Biz bu şey sözlerinin manasını, halka, ammaya tasarını buluş için biz mutakassız düşüncesi gibi muhtarız. O şan için manasını kolay düzelsin, söz köyüldüğünüz ikisi detaylı söyleyelim. O şandan ki, o prosesi bu adilik ettiler. İntim Osman Uşun'a sadece çömel oldu diye tapa kuratan sözler gibi başkaları böyle bir şeyin arkadaş maksadı çünkü ne istedi? Ekspertiz bayağı. Bakış mı olur artık ekspertiz? Bakış mı? Bir tanıdığım mı var? Karşılayım yok. Orada yok, alkol yok, alkol yok. Davogar O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligining javobgar Do'stov Qobilga nisbatan tashkilotning sha'ni, qadr-qimmati va ishchanlik obro'sini himoya qilish to'g'risidagi da'vo arizasi bo'yicha qo'zg'atilgan fuqarolik ishi yuzasidan sud ajrim qiladi. Mazkur fuqarolik ishi bo'yicha sud lingvistik ekspertizasi tayinlansin va uni o'tkazish Chirchiq davlat pedagogika instituti zimmasiga yuklatilsin. Qabul Do'stovning 24 iyun 2020 yildagi YouTube ijtimoiy tarmog'idagi video murojaati yuridik quyidagi savolda demak.
YouTube ijtimoiy tarmog'idagi video murojaati yuridik shaxs sifatida O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligining ishchanlik obro'siga putur yetkazuvchi mazmundagi murojaat hisoblanadimi? Qabul Do'stovning 24 iyun 2020 yildagi YouTube ijtimoiy tarmog'idagi video murojaatida ta'lim vazirligida faoliyat yurituvchi pedagog xodimlarning shani va qadr-qimmatiga putur yetkazuvchi ma'lumotlar mavjudmi? Agar mavjud bo'lsa, aynan qanday putur yetkazuvchi ma'lumotlardan iborat? Ekspertiza xulosasi olinguniga qadar mazkur fuqarolik ishi bo'yicha ish yurituv to'xtatib turilsin. Sud ajrimining fuqarolik ishini to'xtatib turish qismi bo'yicha norozi taraf 10 kun muddat ichida mazkur sud orqali fuqarolik ishlari bo'yicha Toshkent viloyat sudiga xususiy shikoyat, prokuror xususiy protest kiritishi mumkin. Tushunarlimi? Demak, bugun kechislo bilan biz ishni to'xtatamiz, ekspertizaga yuboriladi. Agar o'sha to'xtatish qismi bo'yicha nimalar bo'lsa, masalan, xususiy shikoyat berishingiz mumkin. Sud ajrimida Qobil Do'stov, Qobil Do'stov tomonidan aytilgan so'zlar qanday munosabat bildirilganmi yoki o'zini nima deydi shaxsiy fikrini shu to'g'risida savol qo'yishingizni so'radi. Chunki tanqidiy fikrda bu. Savol qo'yadigan bo'lsak, bu bizning mutaxassis yoki ekspertlarni chalg'itish mumkinligi uchun bu savolni qo'shmaslik kerak bo'laman. Chunki aytilgan ikkita savol asosan qo'yilgan davolarizdagi qo'yilgan masalalarni tanlab olish uchun shu savolni o'zingizga topshiramiz. Chunki men shuni davomini aytmoqchiman. Mana prezidentimiz hamisha aytadilar. Tanqid kelajak mevasi. To'g'rimi? Buni nafaqat men, butun O'zbekiston yaxshi biladi. O'sha so'zlardan ruhlanib o'zining munosabatini bildirgan. O'shaning uchun lingvistik ekspertizani oldiga albatta bu savol qo'yish shart bo'ladi. Shaxsiy fikrmi yoki shaxsiy munosabatimi? Hurmatli hujjat, bu e'tiroz kiritmoqchiman. Tanqid bo'lsa ham, bu tanqid ham shaxsiy fikr ham deb bo'lmaydi bu narsani. Shuning uchun bu savol qo'yish noto'g'ri hisoblanadi. Noto'g'ri hisoblanadi. Agar tanqid deydigan bo'lsak, tanqidni hech kim cheklamagan. Shuning uchun tanqid bo'lsa ham, shaxsiy fikr degan fikr bildiradigan bo'lsa ham, biz ekspertlarni faqat ikkita narsani orasidan tanlashga to'g'ri qo'ygan bo'lamiz. Biz bu yerda shaxsiy hukumatga tekuvchi asorat qo'yish to'g'risida gapiramiz. Shuning uchun tanqid yoki shaxsiy fikr degan narsa o'zi noto'g'ri bo'ladi. Sud sizga iltimosnomangizni qanoatlantirib, savollarga qo'shing. Rahmat. Savol bersak, mayli. Kimga savol beraman? Mana shu bo'yicha hurmatli sudya, sizga da'vo arizasi kiritilgan da'voga nimaga hozir advokatim qo'yadigan talablarga qarshi chiqyapti va men bu da'vo arizasi bo'yicha isbotlab berishim kerak bo'lgan materiallarni taqdim qildirmayapman sizga. O'zimni oqlashimga imkoniyat bermayapsiz. Bo'lsa hozir sud ekspertiz tayinlandi. Sizni hali huquqiy chegaralar yo'q, keyingi sud majlisida. Keyingi sudda qo'yib berasiz, bo'ldi. Sud qaroriga ko'ra sudning ismi shartlari. Qaror bo'lsa. Sudning ismi shart bilan bilsak bo'ladi. Mam bir narsa bilan ko'pchilikni nima dedi? Muvaffaqiyatli qadam bilan nima dedi? Qutlasagan bo'lardiki, qaysi ma'noda fuqaro va amaldor o'rtasidagi ziddiyatli holatlar fikr bilan bog'liqmi, so'z bilan bog'liqmi yoki haqorat deylar, nima bo'lsa qat'iy nazar shunaqa jarayonlar demokratik davlatlarda ya'ni huquqiy jihatdan madaniy saviyasi yuqori bo'lgan jamiyatlarda tanlagan yo'ldan ketilyapti va buni sud orqali hal qilishga harakat qilishyapti. Bu men ilgari to'g'ri kuzatmaganman. Juda ham bir o'zim ham ijobiy bir progress sifatida qabul qildimki, bo'lar ekan-ku shunaqa muammolarni ham hal qilsa, mana shunaqa sud orqali degan. Sababi amalda biz ko'p eshitamiz. Ba'zi paytlar guvohi ham bo'lganmiz. Kimdir kimdirga yoqmay qolsa, ayniqsa oddiy fuqaro bilan amaldor o'rtasida bo'lganda, ko'pincha buni ko'cha uslubida yoki o'zining joyida amaldorlarda aksariyat holda o'zini bir ijtimoiy mavqeyi kuchidan foydalanib, bir boshqacha bir yo'llar bilan, zo'ravonlik yo'li bilan hal qilishga harakat qilganligini ham ko'rganmiz. Afsuski, ayrim joylarda bu kuzatilgan ko'pchilikda. Mana shu jarayon shunaqa yo'ldan ketayotganlar uchun juda ham yaxshi signal. Aslida
demokratik davlatda shunaqa yo'l bo'ladi. Buni sud orqali hal qilinishi kerak. Va sud tomonlar zaifmi, kuchlimi o'shanga qaramasdan hammasiga teng imkoniyat yaratib berishga majbur. Eshitishga, uni fikrini bildirishga aytgan shu vajlarini asoslab berishga. Shu nuqtai nazardan bu eng demokratik yo'l hisoblanadi. Endi jamoatchilik nazorati nuqtai nazaridan gapiradigan bo'lsak, oborilayotgan ko'p ishlarni ustidan jamoatchilik nazoratini to'g'ri o'rnatish kerak. Fuqarolar munosabatini bildirish kerak, tanqid ham qilish kerak, hisob so'rash kerak, boshqa. Lekin bu faqat suddan emas. Sudda asosiy ishi sudni bu adolatni tiklash, haqiqatni yuzaga olib chiqish. Shu nuqtai nazaridan sudni kuzatish kerak, lekin qanaqadir ta'sirlar bo'lishi kerak emas. Chunki boya ham yuqorida bir qator fikrlar bo'ldi, lekin men masalan unga qo'shilmaymanki, har qancha jarayonda biz sudni ochiqligini ta'minlab borganimiz sayin u sudni xolisligiga ta'sir ko'rsatmaydi. Agar kimki sudga ochiqlik jarayoni sudga ta'sir ko'rsatadi deb fikrlaydigan bo'lsa yoki shunaqa bir qarashda bo'ladigan bo'lsa, u demak o'sha sudda oboradigan sudyani malakasiga bo'lgan ishonchsizlik, uni bilim darajasiga bo'lgan ishonchsizlik deb baholanishi kerak. Men shaxsan bu jarayonlar sudga ta'sir ko'rsatadi deb o'ylamayman. Shuning uchun bundan keyin ham sudlarimiz imkon doirasi yana ham ochiq bo'lib boraversin. Fuqarolarimiz o'rganib borsin, huquqlarini talab qilishdi va sud nima ekanligi haqida tasavvur bo'lsin. Mana bizni tajribamizda birinchi martada bunaqa sud jarayonlari. O'zim men jahonda shunga o'xshash vaziyatlar bo'lgan va qanaqa sud qaror qabul qilgan? Endi bormi? Jahon amaliyotida ko'p. Endi bu ko'proq mana rivojlangan mamlakatlar amaliyotida ko'ramiz. Masalan, Buyuk Britaniyaning tajribasida ko'p ko'rib turamiz yoki Amerika Qo'shma Shtatlarida o'sha fuqarolarni yoki qaysidir mansabdor deymizmi, kim bo'lishdan ularda shani, ishonchlik, obro'si bilan bog'liq masalalarda shunaqa sud jarayonlari ko'p bo'ladi. Va aksariyat hollarda bu jarayonlarda tanqidiy fikrlarni biz ko'proq haqoratmi yo fikrmi degan masalani yechimini topib berish bilan yakun topganligini ko'rganmiz. Shuning uchun bu yerda ham eng nozik masala shundaki, bu aytilayotgan fikr yoki tanqidiy qarashmi yo bildirat gaplar umuman aytganda jamoatchilikka yetkazilayotgan ma'lumotlar tanqidiy fikrmi, shaxsiy munosabatmi yo haqoratmi? Bugungi sudni oldida turganim eng katta masala mana shundan iborat. Qonunchilikda aynan shularga izoh bormi va qanchalik mana shu so'zlarning borligi so'z erkinligiga ta'sir qiladi? Ha, qonunchilikda umumiy normalar belgilangan, ishchanlik obro'si va hokazoga putur yetkazish boshqa. Lekin uni amalda tatbiq qilish masalasida mana endi ko'ryapmiz. Mana qara qanchalik oldimizda muammolar yoki masalalar turganligini o'ylaymanki, bunaqa sud jarayonlari ko'proq bo'ladigan bo'lsa, bu yo'nalishda qanaqadir bir yo'riqnomalar bo'ladi. Bu bo'yicha oydinlash amaliyot shakllanadi, bir tasavvur bo'ladi. Shuning uchun hozir menda ham shunaqa xavotir bo'lyaptiki, shu nozik oraliqda tanlab olishdi, adashmaydimi yo'qmi degan savol. Shuning uchun ba'zan mutaxassislarga murojaat qilinyapti. Lekin rivojlangan mamlakatlar amaliyoti juda ham ko'p bunaqa narsa. Ularda ko'pligini ham sababi shundaki, demak, o'sha jamiyatlar huquqiy jihatdan o'sha madaniy saviyasi oshgan shunaqa mamlakatlar. U yerdagi asosiy munosabatlar mansabdormi, fuqaromi, undan qat'iy nazar hammaga nisbatan fuqaro maqomida o'sha munosabatda bo'lishdi dan kelib chiqiladi. Bizda afsuski amaliyotda shunaqa holatlar bo'ladiki, palonchi katakon bo'lsa, ko'p narsalarga ta'siri ham shu katakonligining orqasidan ketib qoladi. Psixologiya ham shu bilan bog'liq. Lekin mana biz demak u bosqichdan o'tib boryapmiz biz. Bu quvonchli tomoni shu. Bu aka, yana bitta qisqa savol bor edi. Abduqodir. O'zingiz mana Qobil Do'stovni ko'rgan bo'lsangiz kerak o'sha video chiqishini, masalan, chiqishini. O'zingiz qanday baho berasiz yoki o'zingizda qanday fikr bor bu chiqish bo'yicha? Shaxsan. Uzr agar buni men keyin rahbarga solayotgan bo'lsam. Yo'q, menda bu bo'yicha o'zimni qat'iy fikrim bor, to'g'ri yo'q emas bor. Lekin men buni sud tugamaguncha ayta olmayman. To'g'ri tushuningiz. Buni sudga ta'sir qilishi mumkin deb o'ylaysizmi? Sudga ta'sir qilishi mumkin deb o'ylamayman, lekin hozirgi bizda boshlang'ich bosqichimizda balki odamlarda shunaqa tasavvur ham bo'lib qolishi mumkin, bu shu fikr bilan sudga ta'sir qildi degan. Chunki biz bu yangi amaliyot ko'p bo'lmagan, shuning uchun yaxshi keyinchalik bunaqa jarayonlar ko'plab bo'ladigan bo'lsa, o'sha paytda bemalol buni aytishimiz mumkindir. Lekin hozirgi dastlabki qadamimizdan xatolik ketib qolmasin deb yaxshi sud o'tib bo'lsin. Yana bitta ta'lim vazirligi haqida ham shunaqa fikrdasiz, keyin aytasiz. Yo, ta'lim vazirligi ham haqida. Yana bitta oddiy savolni. Sizni sudga nima undadi kelishga?
Menga undagani men ko'rmoqchi bo'ldim. Shu fuqaro bilan shu katta vazirlik o'rtasidagi bunaqa munosabatlar qanchalik xolis, qanchalik shaffof va qanchalik adolatli olib boriladi. Shuni kuzatmoqchi bo'ldim. Vaqtingiz bormi hozir? Vaqtga bu ish bo'yicha balki bunaqa ishlar bo'yicha ilmiy ishlar qilishga to'g'ri kelar. Biz yangi olimlarimiz, tadqiqotchilar kelib chiqar. Va balki shular qatorida o'zim ham bo'lib qolarman degan bir fikr bo'ldiki, men kuzatmoqchi bo'ldim, bloknotimga bitta-ikkitasini yozib qo'ymoqchi bo'ldim, shuning uchun keldim. Rasul aka, mana ko'zim tushib qolganday bo'ldi. Sudyaga qanaqadir qonunni ko'rsatib, nimadir deyotganingiz. Protsessdan tashqari holat, ya'ni ommaviy axborot vositalari. Ya'ni o'sha yerda shu, ruxsat berish masalasi edi. Ya'ni sudlarda qanchalik ochiqligi masalalari bizning qonunlarimizda qanchalik ko'proq o'sha mustahkamligini sudya bilan fikrlashdikki, sudyamiz ham buni juda yaxshi bilar ekanlar va shu borada biz fikrlashdik. Bu to'g'ri ma'noda bo'ldiki, men ham o'zimga bir ikki narsa so'rab olishimga to'g'ri keldi, shuning uchun bu ana protsessga taqlid qilyapman. O'zi mana hozir sud boshlanishidan oldin qanaqadir taraflar o'rtasida sudyaning ishtiroki bilan qanaqadir muhokama bo'ldi-da. Siz ham ichkarida edingiz. To'g'rimi? Shu narsani to'g'ri deb baholaysizmi? Sud bo'lishidan oldin mana shunday muhokamalar bo'lishi kerak. Ya to'g'risi men protsessi bir qismidir balki. Yo'q, balki buni sud, yo'q, balki buni sudda jarayonda qilish kerakmi yo undan oldinmi bilmadim-ku, lekin nima bo'lganda ya? O'sha o'sha yerdagi nima ish, o'zaro nimadan tashqari o'zaro bir-biri bilan fikrlashib olish bu jarayonni faqat yaxshi tomonda ochiq bo'lib borishiga sabab bo'ldi. Shuning uchun menimcha bu hech qanaqa noto'g'ri ish bo'lmadi. Men shunchaki masalan yopib qo'yish holati emasda bu, shunchaki fikrlashib tomonlarning fikrini olib, ochiq o'tkazishdi. Menimcha yaxshi narsa bu. Shunchaki eshikni yopib qo'ygandan ko'ra bu yaxshi narsa. Mahmudov Ravshan Abduhalimovich. Aha. Nima kim bo'lib ishingiz qayerda ishlaysiz? Qibray tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli 7 insonli umumiy o'rta ta'lim maktabining ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari lavozimida ishlab kelaman. Alhamdulillah. Savolim shundaki, sizni mana shu sudga yetaklagan sabablar, omillar nima? Nima uchun bu yerdasiz siz? Nimadan? Men ijtimoiy tarmoqlarda ko'rib qoldim bu sudni borayotganligi, ya'ni Rasul Qobildo'stov va Xalq ta'lim vazirligi o'rtasidagi bu sudni men kelib shaxsan o'zim kelib ishtirok etishni xohladim. Sababi Qobildo'stov to'g'ri gaplarni gapirgan ijtimoiy tarmoqda va Xalq ta'lim vazirligi undan raddiya talab qilyapti. Bu albatta noto'g'ri deb bilaman. Shuning uchun ya'ni siz o'zimni fikrim bildirganman. Bir o'qituvchi sifatida siz hozir raddiyaga nisbatan, ya'ni vazirlik raddiyasiga nisbatan o'zingiz fikringizni, ya'ni Qobildo'stovni himoya qilish maqsadida kelgansiz. Albatta. Edis shunaqa qilmoqchi edik. Nima sizni qiynayapti? Bizani qiynayotgan mana Qibray tumanimizda xalq ta'lim bo'limi mudiri tayinlangan yangi Elbek Tajibayev. Bular xalq ta'lim tizimida haqorat qilyaptilar-da o'qituvchilarni yoki bir rahbarlarni. Qayerda, qay tarzda? Xonalarining ichida 3 kishi yoki 4 kishining ichida haqorat qilinyapti direktor, ya'ni ularni ishtirokisiz. Bu haqoratli so'zlar ijtimoiy tarmoqlarda chiqib ketyapti-da, ijtimoiy tarmoqlarda. Lekin mudirga nisbatan biror chora yo'q, hali hamon ishlab kelmoqda. Xalq ta'lim tizimida haqoratga mumkin emas, haqorat mumkin emasligini hammamiz bilamiz. Va o'zlari ham da'vo kirityapti shu yuzasidan, to'g'rimi? O'zlari ham da'vo kirityaptilar shu yuzasidan. Lekin xalq ta'lim tizimida haqorat mumkin ekani bugungi kunda tanqid qilish mumkin emas ekan degan tushuncha menda paydo bo'lganligi uchun men shu yoqqa keldim. Ya'ni Qobildo'stov og'ir tanqid qilgan edi xalq ta'lim tizimini. Siz demak faqat o'sha xalq ta'limi bo'limi rahbariga nisbatan chora ko'rilmayotgandan norozi, to'g'rimi? Unga nisbatan xalq ta'lim tizimida bizani Qibray tumanimiz xalq ta'lim tizimida nohaqliklar juda ko'p. Qanaqa? Mana misol uchun 15-chi umumiy o'rta ta'lim maktabining rahbari bugungi kunda o'tirdilar, ya'ni rahbar bo'lib. Rahbar lavozimida 3 oydan beri ishlab kelyaptilar. Vaqtincha rahbar sifatida ishlab kelyaptilar. Vazifa bajaruvchi. Vazifa bajaruvchi emas, ya'ni sinov muddatida hozirgi kunda ishlab kelyaptilar. Mani bitta narsa hayratlantiradi, rahbar sifatida ishlash uchun maktabda 3 yildan kam bo'lmagan muddatda o'sha xalq ta'lim tizimida bir turli
yukarı lavazımlarda işlegen buluş gerekti bileme. Yani o işe mektepte administrasyasında işlegen buluş gerek. Kemede 3 yıl müddet. Şuna kadar talebi var ha? Şuna kadar talebi var halk talim tizimini. Lekin başlangıç sınıf okutucusu kanaklı bir rehber bulup kalışı mümkün. Ben o hususta gepleşkenimde bunlar bulan korupsiye evaziga. Yani başkarıma başlığını hayda uçusu gibi para veriş evaziga şu rehberlik lavazını oturgen ben degen bir vajlarını ben avazlı yazılarda yazılıyorum. Avaz yazılı diyen bari. Yani bizi takdim et alasın mı? Bir malal takdim et alayım ben bu barada. Bu, bana şu meselanı, bana şu savalıyızı, bana şu münasebetiyizi. Hazır Halk Ta'lim Vazirliğinin yuristliği vergeniyizi. Bunda kanı kadar cevabı aldıyız? Ne dedi? Bunlardan organışımız gerek. Bize katta bir teşkilatımızı, her kayağı da nime bo'layotganligidan haberim yok. Doğru cevap verdiler. Doğru cevap verdiler de organışımız gerek. Şimdi bize hazır Halk Ta'lim tizimiden elbette kütüp olalımız Halk Ta'lim Vazirliğinden. Ushbu holatlarni o'rganib, joyida bartaraf qilishini tarafdorimiz. Mana shu jarayon qanchalik darajada siz o'ylagandek kechyapti? Sud jarayoni haqida fikringiz? Sud jarayonida juda ham rostini tan olish kerak. Bizning da'vo arizasi chegaralardan ko'p chiqib ketilyapti. Chunki biz qanday? Mana masalani hozir o'tgan 3-chi sud jarayonida ham, 2-chi sud jarayonida ham, mana hozirgi jarayonda ham asosan hozirgi jarayon faqat bitta guvohni ko'rib nima qilishdik, prokurorni kiritgan iltimosnomasiga muvofiq ajrim chiqildi, shu uchun qoldirildi. Lekin jarayonni bevosita mana qobildasini aytgan fikrlarini, o'zi aytgan xoin deb bildirgan fikrlarini asoslashini ko'rishimiz kerak edi. Hozirgi kungacha bu narsani man aniq javob olganimiz yo'q deb hisoblaymiz, chunki tizimda hamma joyda problema bor, hamma joyda muammo bor. Biz muammoni hech qachon rad etmaganmiz, o'sha muammolarni hal qilish uchun ishlayapmiz. Lekin amalga oshirilayotgan ishlarni ko'rmasdan turib, mana misol uchun sen o'qituvchilarni shani qadr qimmatini himoya qilmaysan, ularni yugurtiryapsan, boshqa narsa degan fikrlari bor. Biz sudga taqdim qildik, biz bevosita ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga o'zgartirish kiritildi. Har qanaqa shaxs, mansabdor shaxs bo'ladimi, fuqaro bo'ladimi, o'qituvchi faoliyatiga aralashadigan bo'lsa, jinoiy ma'muriy javobgarlikka tortilib, jarima solinishi ham belgilandi. Birinchi kelgan kunlardan Xalq ta'limi vaziri mana 2008-yilda yoz oyida kelgan bo'lsalar, binoda 2018-yil 14-avgustda xabaringiz bor, 3907 sonli prezidentimiz qarori chiqqan. Mana shu qaror asosida majburiy mehnat, majburiy obuna, majburiy yig'ilishlarga qatnashish degan hamma narsalarni bekor qilib yuborildi. Chunki biz asosan o'qituvchilarni mavqeini ko'tarishga harakat qildik. Yozamiz. Endi shu nuqtai nazardan har bitta islohotimiz faqat o'qituvchilarni mavqeini oshirish, ularni ularga yaxshi sharoit yaratib berish. Agarda ularni oyligini yaxshi qilib bersak, ularni o'qitadigan maktablarni tuzatib bersak, o'shandagina o'qituvchilarimiz beradigan darslarini qiziq qilib, bolalarimizga yaxshi tarbiya berishini mana shu nuqtai nazardan boshlagan. Endi mana da'vo arizasi kiritishdan oldin endi sizlar maslahatlashgan bo'lishingiz kerak, ko'rib obdona rahbariyat, boshqalar, yosh katta ulug' masalan ustozlar bilan vazirlikni o'zi ham maslahatlashgan bo'lishi kerak. Mana shu jarayonda o'qituvchilar nomidan da'vo, ya'ni vazirlik nomidan o'qituvchilarni himoyasi yo'lida da'vo kiritishdan ko'ra balki rahbar sifatida to'g'ridan-to'g'ri Shermatovni o'zini nomidan balki uni ishchanligiga ta'sir qiladigan shu haqoratlar, so'zlar, masalan, tanqidlar nuqtai nazaridan vazirlik vaziri nomidan balki kiritish kerak emasmidi? Shunaqa bir savollar ham qo'yildimi? Bular ham fikrlashib ko'rildimi? Chunki amaliyotda balki bunda ustunlik ko'proq bo'larmi yutishga degan ma'noda aytyapman-da. Albatta bu narsa bo'yicha o'ylangan, fikrlangan. Endi Xalq ta'limi vazirini o'zini fuqaro sifatida huquqi saqlanib qoladi. Xohlagan vaqtda o'zini shani qadr qimmatini himoya qilish uchun sudga da'vo arizasi kiritishi mumkin fuqaro sifatida. Hech kim bu narsani cheklagani yo'q. Biz hozir asosiy qaratgan e'tiborimiz Xalq ta'limi vazirligi tizimidagi faoliyat yuritayotgan pedagoglar hamda xodimlarni himoya qilish uchun beryapmiz bu narsani. Bu endi bitta narsani men o'zim shaxsiy fikrim sifatida aytmoqchiman. Xalq ta'limi vazirini, masalan, uchun Amerikada o'qib kelgan, yilda o'qib kelgan, juda ham nufuzli joylarda o'qib kelganda, odamlar o'sha yerga borib o'qib ishlashni xohlaydi-da. Shu odam kelib O'zbekistonga kelib, mana Xalq ta'limi vazirligida juda ham og'ir bitta frontga tashalganda, og'ir frontda ishlab turib, faoliyat yuritgan odamni xoin deyishi o'zi bu juda ham noto'g'ri. Shu uchun ham balki berish kerakdir o'zi deyapman-da. Bu narsani endi Xalq ta'limi vazirini bilasiz, juda ham Sherzod aka
kamtarlar uzoqni o'ylaydi, ko'p fikr mulohaza qiladilar. Hozirchalik bu narsa u kishiga o'zlari uchun kerak emasdir. Lekin aytganimdek, o'zlarida huquq albatta saqlanib qolinadi. Bu narsani hech kim hali bekor qilgani yo'q. O'zlarining da'volaridan hech qachon nima qilganlari yo'q demoqchiman. Vazirlik tomonidan o'sha 5 ta holat bo'yicha da'vo kiritilgani, bularni keltirayotgan faktlari va javoblari qanchalik qoniqarli sizlarga? Biz qoniqarsiz deb hisoblaymiz. Bu narsani asoslab berilmadi deb hisoblaymiz, chunki butun tizimga bildirilayotgan fikrlar bu qaysidir alohida holatlar asosida qurilmasligi kerak. Chunki tizimda muammolarni hozir aytganimdek, hamma biladi. Bizda ana Xatirchida muammo bor ekan, to'g'ri. Xorazmda muammo bor ekan. Lekin bu har birta o'sha yerda ishlayotgan, faoliyat yuritayotgan rahbar yoki o'qituvchi, o'sha xodimlarni qaysidirlarni 5 ta barmog'imiz teng emas. Yaxshilari bor, yomonlari bor. Ba'zilari ortiqcha pulga ko'zolaytiradigani bor. Ba'zilari o'qituvchilarni qiynaydiganlari bor. Lekin bu narsani asosida butun tizimga bunaqa fuqaro tomon fikrlarni bildirish noto'g'riligini yana bir marta ta'kidlayman. Lekin hozir kungacha biz qattiq qoniqarli asosda olganimiz yo'q. Rahmat. Sizni kim deb tanishtiramiz? Xalq ta'lim vazirligi yuridik bo'lim boshlig'i. Статус учителя, как и любого специалиста, человек заинтересован в этом сам. Он сам хочет быть хорошим специалистом, он будет. Не хочет, он не будет. Но жаловаться, ругать систему в чем? У нас что плохого? У нас учителя, достойные учителя есть. Не все. Еще раз говорю, что это зависит от самого человека. Хочет он расти, хочет он подниматься, он будет подниматься. Почему нужно прикрываться словами коррупция? Люди, я, допустим, я сама всего добилась сама, полностью. Я высшую категорию я сдала, защитила хорошо, на 94 балла из 100. Если человек хочет, он работает над собой, он поднимается, кто мешает? Кто? Можно, пожалуйста. У нас есть чем гордиться. У нас хорошие ученики поднимаются. Нельзя говорить только вот так огульно, что коррупция везде и во всем. Неправда. Я просто возмущена. Почему? Я ячейка той же самой системы. И говорить, что вот у нас всем учителям плохо, нет. Каждый человек отвечает за свою работу, должен отвечать за свою работу. Если мы пошли в эту систему работать, мы должны работать, мы должны поднимать. И я возмущена тем, что мне еще это рассказывали подростки. Они слушали и переводили мне, вот Елена Алексеевна, ну, ребята, у нас есть достойные ребята, у нас учатся, у нас показывают результаты. У нас Узбекистан в свое время занял первое место по химии, Менделеевская олимпиада, Лена Подолько. У нас ребята выступают на олимпиадах, достойные работы. У нас ребята поступают. Что у нас плохо делается? 2 года подряд я наблюдаю, как ребята поступают своими силами. В прошлом году ребята одновременно поступали в 3 вуза. В этом году они поступают, им дают возможность в 5 вузов поступать. Они поступают своими силами. Это же большой потенциал, который сохраняется у нас в Узбекистане. Дай Бог, чтобы они поднимались дальше. Мы выпускаем детей, мы им говорим, что, ребята, вы должны достойно заканчивать школу, вы должны достойно получать свои аттестаты и достойно, красиво поступать в институты. Какой? Разве мы неправильно говорим? И тут обратка. Они нам рассказывают, что в этом видео было. Как ругают систему, как получается, что учителя